Eng katta qo'rquvingiz nima? Eng katta qo'rquv barin o'limda. Menimcha hamma shuni o'ylasa kerak. Umrining oxirigacha eng ko'p o'ylaydigan narsa shu bo'ladi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Qanaqa yo'lda bo'lishdan. Chunki bilmaydigan eng asosiy narsasida va Xudoga ishonmaydigan odamlarga qiyinroq deb o'ylayman shu masalada. Chunki mavhumlikda mavhumlik ancha qiynab tashlaydi va mavhumlikka ishonmayotganini ham o'zi biladi. Shunaqa deb bilaman. Ishonsa sal yengilroq bo'ladi. Uni qanaqasi bo'lsa ham menimcha jon chiqardi odam bir xil darajada qiynalsa kerak deyman. Akulayib qo'ysa ham, olovda yonib ketsa ham. Bilmadim endi buni o'ylasam sal qo'rqinchli-ku. Lekin ko'p o'ylayman haqiqatan. Ko'p o'ylab, masalan, shunga amal qilib, yaxshi odam bo'lib yuraman demoqchimasmi? Kelib qolganda haqiqatan qo'rqaman. Qo'rqitdim. Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Nima gap? Yana nima gap? Yozingiz kelsa, o'sti xohlagan narsangiz. Anaqa gapmi? Ha, orqada fonda turib ko'rinadi. Endi nima gap? Ko'p ko'rsatuvlar. Ne. Chista suhbat i anu qiziq bo'lgan savollar bo'ladi. Ko'p joyda berish olmaydi, yili bermaydi. Men o'zi 2 tushdasini ko'rdim, keyin Bahodirnikini ham ko'rib qo'ydim. Telefonda gaplashganimizdan keyin o'sha Hamidov deb tashlashgan ekan haqiqatan. Kamid, okey, даже bittasi aytgan 100 ta like olmasa, Kamidlar. Men telefon qildim hozir Fayziyev bor. Gaplashdikda sharh almashdik xolasan. Anjon ketadigan qoladim. Dora iltimos almashamiz. Nima gapki ketolmasa, men ko'raman, ko'raman dedi. Anaqa men yozilmaganman, lekin lentamdan chiqib doimo qolib ketaman dedi endi. O'zim yoqqan pesana chiqdi boshqa. Tayyor turdim. Men bo'lgandan keyin tegdi. Shu anaqa bo'ladi. Endi ketma-ket qilish noto'g'ri dedim intervyuda. Ikkita bir xil sferada yo'q. No dedim, aniq agar oxirida kimni xohlaysa deb so'rasa, ko'rganda keyingi planda uni istashadi. U bersa, men istashadi. Okey, biz Mirza Hakim aka kelganda ikkalalarni prem shu Xayrli Hamidov, Davron Fayziyev chaqiringlar endi, ularni ham chaqiringlar, ularni ham eshikimiz kelyapti. Endi turimizni bizim Mirza Hakim aka chaqirdi. Endi vaqt o'tish kerak ozgina. Siz bilan ham suhbatimizning pochvasi bitta anu sharhlovchilik emasdi. To есть o'zingiz как интересный, как odamsiz, chunki anu hazilingiz bor edi-yu. 6-chi sinfda odam maktabdan odam bolami odam okey bu rostdan pravdinka bizda ham shunaqa bo'lardi 2-3 ta soqol o'sib qolsa bo'ldi ha odam kelyapti deydi mana Bobur yaxshi kuladi ha u ham kim qiz beradilar maromiga o'shanga ko'ramiz suhbatlashuraylik bir gap bo'lsa bo'lar agar anaqa qilsa boshqa qilsa takladi da shartma shekilli yo'q xolasiz aka xolasiz xolasiz taxminda lekin Bahodir deb bilmayman qatdan bunaqa chiqdi aka endi men bugun erinmasdan sanab chiqdim premyerni 2000 ta like bordi bir sahiz yozilgan kommentariyalardachi da hammasini men ham hayron bo'ldim nima ko'payib ketdi dedim Nexia 2 legend deb o'tman dedim o'sha narsa qatdan chiqdi o'sha gap Nexia 2 legend deb bilmayman hozir bittasidan so'radim shu nima dedi menga ham Instagramga yozib tashlashgan dedim desam Qahramon Aslanov degan zo'r bitta jurnalist bola bor futbol yozadigan bola jamiyatga aralashadi uni anaqa faqat matn yozadigan bo'l. Twitterda yozsa u nima desam men ham bilmayman Instagramda ko'rdim shuni yozdim kimdir tushuntirarmikin deb turib tegiga siz ham bilmaysizmi dedimmi o'zim o'zimiz paydo bo'lib qoldi bitta kommentlarga kirsam Nexia 2 legenda deb yozishdim уже deyaptimi что такое nima bo'ldi anaqa ham 2 3ta post ham qo'yib tashlagan edik Elmurod tushuntiramizmi tushuntirmaymizmi deb Erik Haydarmi? Да, вообще, менам хайронман. Биттаси прямой эфирде отырып,
nimadir tushuntiryapti, bilmadirlar, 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 tushunasizlarmi deb mana qara, yana Nexia kelganda deb yozadi deyapti-da. Atrofida bolalar ham kulyapti, ichkaridagi kommentatorlar ham kulyapti-da. Nima ekan bu haligacha mana bilmayman, qachon trendni yurishga qaraydi. Menimcha YouTube'da yo'q u narsa. YouTube'da yo'q, YouTube'da. Instagram'da ko'rdim-da. TikTok'lardami? Endi kimdir sababini bilsa yozib. Kimdir nimadir degan, ana o'shani shunaqa deb yozsanglar nima trendga chiqadiganmi yoki bor-ku, anaqa sariq bola bilan sara qilishadigan. Men o'qib o'zman yo'q edim-da, yaqinda keldim Xorazmdan. Men o'zimni ko'p kirib turmayman. Biroz ko'rishim mana qildim. Bitta qarasam, Nexia kelgan. Mashina zavod tarafda. Bitnak, Xazarasp. Xazarasp. Chub boshlaymiz. O'z boshladik-ku. Men boya bitta narsa, biz oxirgi podkastda salomlashmadik bor-ku. Da. Oxirgi podkast oluvdik, salomlashishimiz ketdi-da. Men ham hozir tirs salomlashmadim. Shunga hammaga assalomu alaykum, xormanglar, yaxshimisizlar, tuzimsizlar, nima gap, suhbat. Очередной выпуск biz shotda, biz harakatda. O'ylaymizki, bugungi suhbatimiz sizlarga yoqadi. Sardor Rajabboyev va bizning mehmonimiz Xayrul aka Hamidov. Assalomu alaykum. Bizani ana kommentdagi bola topdi ko'chada. Da, bizani topdi, urdi, nimadir qildi, oxirida mana majbur. Majburladi, olib keldik ekan iltimos. Mana shuna deb yozdi debdasi, o'sha agar 100 ta sizlar ham yetanda o'chirib turgan ekansiz. Ko'chada topib, ko'chada chiqaman, 100 ta layk olsa uraman, nima o'sha o'sha topib yerdagidan topib bo'lsa ham topib olib keltiraman. Nimadir degandek, qarachi, 100 ta. И men tushunmadim qattan bu rostdan menimcha sport bo'lganligi uchunmi shunaqa tendensiya bo'ldimi именно chaqiruv urganiga sizni qattan qattandir flashmob bo'lib ketdimi deb o'yladim tushunmayman deb men uni ko'p kommentariyada Nexia bir legenda ko'rsam da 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 to есть endi bu bitta shunda emas okey oxirgi bir 5 tami 6 ta vypuskda полностью faqat shu harlakan chaqirib sport bo'lganiga ko'proq menimcha sport i, в принципе siz bilan ham gaplashish qiziqdi. O'sha aytaman boyiga odam temasi, boshqa odamlar bari ko'radi i ko'proq anu efirdagi diktordan ko'ra hayotdagi haqiqiy odamni ko'rishadi. Siz aniqingizda o'sha zahotlaringizda, gaplaringizda, возможно, odamlar shu eshikisi kelgan sizni. Harakat qilaman. Endi ko'ramiz. O'sha odam bo'lish. Boyiga temaga bitta aytib o'tib ketay demoqchi edim, boy Rajab boyiga shu gapni aytib o'tdim. Okay, men Xayrulla Hamidov borligini bilardim. Men uchun u odam kommentator odam bo'lgan. Keyin faktlar ochilgandan keyin okey, men tasavvurimga ham kelmagandi. Bunchalik, to есть men что yoshlikdan birgaligi, to есть siz eshitib katta bo'lganligi. Da, men qaysidir intervyuingizni kusok ko'rdim. O'sha o'tirganlik to'g'risida siz aytgansiz, nima uchun bo'lgan sabablarini i o'sha yerda aytyapsiz-da, o'sha xolislik sari, xolislik to'xta dedim. Men buni men vashcha zo'r bilaman u doimman. To есть yoshlikdan постоянно shu именно названияni eshitardim. Keyin kirdim YouTube'ga. O'sha yerdan-da siz bitta zapisingizni qo'ysam, voy dedim, shularmi, voy. Etlar jimirlab ketdi bittada. Endi bilmayman, aka oldim bizni qanaqadir zahot dinga bo'lgan talqin juda qo'pol o'rgatilgandi. Kichkinaligimizda juda misol, mana shu ish chiqmasang bo'ldi, o'lib ketasan, undan do'zaxiy bo'lib ketasan, u degandan keyin qo'rquv bo'lardi-da. I zapislar har xil rivoyat deymizami yoki hadislarni eshitganda anu bar ushlab turardi-da. O'sha paytda i именно esda qolgan ovoz sizniki bo'lib qoldi-da. O'sha siz ovozni eshitsam harakat qilardim o'chirib qo'yishga yoki bir qanchalik noto'g'ri bo'lsa ham kimdir noto'g'ri deb o'ylayotgandir, yana nima deyapsan, voy bu dinli narsalarni bunaqa qilib qo'yish kerak emas deyishi mumkinu. Ну endi bu man o'zimni fe'lim, to'g'rini aytyapsiz да, и man harakat qilardim eshitmasligiga. Okay, to'g'ri. Nima o'zi unaqa qo'rqinchli bir anaqa bilan fon anaqa bilan qo'yilgan o'sha paytda ehtiyoji bo'lsa kerak yoki yondashuv o'zimga unaqa tuyulmagan, lekin bilardim chekkadagi odamlarga. Keyin bu narsa sal qo'rqinchli tuyulishi mana hozir aytdilar-ku, odamda ichki senzura bo'lsa, ichki qaytariq bir elementlari bo'lsa shunaqa bo'ladi. Lekin misol yaxshi ko'rib eshitilganda, hali o'zimizniki deb eshitilganda boshqacha bo'ladi. Menda ham misol uchun bir xil narsalarga nisbatan agar ichimdan bitta narsa itarib turgan bo'lsa, ming zo'r tuyulgan bo'lsa ham boshqacha eshitilishi boshlaydi-da. Keyin adekvat qarashga harakat qilaman endi. U yoshdan o'tdikamiz-u.
bu bor narsa. Buni bekitib bo'lmaydi. Shuning uchun men tabiiy qabul qildim. Qo'rqmasdan gaplashsanglar bo'ladi. Yo'q, yo'q, keyin bilasanmi? Yo'q, yo'q, yaxshi odam. Yo'q, men endi u payt tasavvurimda qanaqadir endi yaxshi qilib qo'yishdi. Qo'pol qanaqa. Yo'q, atsiyoyim, все мысли. O'sha tasavvurimda vashi boshqa odam bo'lgan. Tasavvurimda qanaqadir juda bir o'sha tashqi ko'rinishi ham, yashash tarzi, xayollari hammasi mana shunaqa bir juda jiddiy, juda bir faqat shu anumda i как будто hayotiy bizni dunyoyimizdan umuman xabar bo'lmagan qanaqadir odamday tuyulardi endi. Okay, men endi unaq tabiiy, men Navro'zni duo qilib beraman, mayli shunga mos tushadi. O'zbekiston ancha mashhur qo'shiqchisi. Otam aytmayman. Oldin qanaqa bo'lardi? Bilsanglar 2007-2008 yillarda zapsga kirib kelishardi. O'sha montajchi bola. Men daily diskda olib kelardi yoki keyinchalik fleshkalar chiqdi. Fleshka endi chiqqan paytlar edi. Fleshkada tashardi, MP3 ga aylantirardi, papkaga solardi. Har doim ketishi uchun ashulasini. O'shanga bir 5-10 minut jarayon ketadi-yu. Men o'sha dasturni qilib o'tirgan paytim zaps bosmagan ekanman tepada kirib kelishdi dedi. Harlik uzr dedi. Bola meni taniydi. Biladi. Unaqa o'zimni tanigan odam unaqa qo'rqmaydi dedi. Hali baland ovozda kulib kelayotgan qiz O'zbekiston ancha mashhur qo'shiqchisi Smirna bo'ldi. Jim bo'ldi, kirdi, o'tirdi. O'zi shimda ekan, shimni ham tortadi bechara bor, xijolat bo'lib. Men indamay o'tiraman. Endi varaqlarimni varaqladim. Bari buludan keyin qilaman dedim. Endi hali jim-jitlik bo'lib qolsa, ammo montajchi bolaga farqi yo'q. O'zini ishini qilyapti, bir narsa deb qayerlarga uzra 5 minut ketadi boshqasi. Bo'ldi, bo'ldi dedim-da. Jimlik bo'lib qolganiga haliga qo'shiqchi qiz nima deyish bilmadi dedi. Menga qarab turib, "Men ukam sizni yaxshi ko'radi." Mana seriozni yaxshi bola ekan demay dedim. Sen yana jim bo'ldi. Yozib chiqib ketishdi. Men o'qidim, o'qib chiqqandan keyin o'sha montajchi keldi. Men tushunmayman harakat dedan esa. Hozir zinadan tushayotganimizda men shu odamdan qo'rqaman deyapti dedi. Nimaga deyapman deyapti-da. U meni taniydi-ku, har kuni o'tiradi, har kuni gaplashamiz boshqa. Unaqa emas desa ham, yo'q, yo'q deb turib tushib ketdi. Bu ana jarayonda ham bo'lganda, protsessda ko'p ko'rilgan, shuning uchun tabiiy qabul qilganman va haligacha bu narsani tabiiy qabul qilaman. O'zi bu sohaga qanaq kelib qo'yasiz? Sohaga kommentatorli emas. Tushundim, tushundim. O'z yoshligidan bu endi ichki g'alayon bo'ladi odamda, ruhiy narsa-ku. Menda o'zi shunaqa odat bor, masalan, uchun bir 5 yilmi, 4 yilmi bitta narsada faoliyat yuritsam, asa 5 yil davom etadi, keyin zerikaman. Universitet boshlangan, universitetda 5 yil o'qigandan keyin ketganman. Tabiiy, hamma ketgan-ku. Keyin ham bir gazetada ham 5 yilcha ishlaganman, bunday hisoblasa. Keyin televideniyada ham 2000-yillardan 2005-99 kelgan bo'lsam, kechas sharhlovchilik ancha mashhur bo'lib, sharhlovchi bo'lib qolgan paytim ichki, men masalan televideniyada meni ko'rgan ko'pchilik o'sha paytda shu dastur chiqishi boshlaganda ajablanmagan. Men tanigan odam, o'zi bir kun bar gapirish kerak edi degan. Tanigan odam, chunki bar muloqotda biladi, boshqada biladi, lekin boshqa odamlar boshi shokka tushib qolishgan. Kaketani futbol. Boshqa olam deganda, keyin balkim shunchidan so'rogim 5 yil bo'ldim, bilmadim. Bu ham yo'q, 5 yildi. Zerikadi bar 5 yil. Keyin 5 yildan keyin yo'qmi? Keyin hozir televideniyada ham o'sha 2017 qaytamiz 5 yildan o'tibdi har tugul. Ara klubga o'xshab turib buzumman. Klub har 7-chi yilda omadsizlikka uchrardi, ketardi-da klublardan. Manchesterdan ham, Borussiyadan ham, Liverpooldan ham 7-dan o'tdi, 8-9-chi yilga o'tib yaxshi natija qayd etdi. Mana o'sha klub bo'lmaydi yosh o'tsang. Shunga ichida to'lib yurgan narsalar gazetada chiqarib, boshqa qilib turib shunaqa bo'lib ketgan. Keyin endi televideniyadan ketgandan keyin juda berilib ketilgan. Uni obyektiv sabablari bordi. Hali boshi unaqa bo'lmasligi mumkin edi, lekin vaziyat taqozo qilib shunaqa aniq bo'lib ketilgan. Keyin shu. Да, уже как контроль bo'lmaydi или odam o'zini просто biz to'g'ri tushunishingiz uchun mana biz suhbat qilyapmiz. Biz o'ylaymiz, yaxshi qilyapmiz. Ну joyda qo'yamiz. И balki nimadir nito gaplar ketayotgandir. Qaysi ma'noda bir noto'g'ri yo'lga jalb qilib qo'yayotgandir yoki. Savol berasizlar.
so'rash mumkin. Okay, ko'p gapiramiz o'zimiz ham to'g'rimizda dedi. Juda ko'p ani premyerlar, birinmadirlar bu yerda suhbatda endi bitta odam gapirmaydi-ku, hamma gapirish kerak. Shunga ani ba'zida tushunmay qolamiz, balki kontrol yo'qolib qoldim. Hali xudo shukr tinch. Hech ani faoliyatimiz davom etyapti, aka, to'xtayotgani yo'q. Unda ham qanaqadir bizani ham to'g'ri savol beradigan bo'lsa, bizani shunaqa narsa kutyaptimi? Agar biz yo'q. Birinchidan hozir davr boshqa mutlaqo. Mutlaqo. Men misol uchun aniq bilaman-da, o'sha 2017-yil mana intervyu olishgan. So'z erkinligi, demokratiya, yana shular haqida gapirganda, hozir oldin bu so'z erkinligidan uncha foydalanmaganlar va so'z erkinligi uchun qiynalmagan odamlar so'z erkinligi kelganda ham unaqa bilishmaydi. Ya'ni misol uchun mustaqillik bo'lgan paytda adiblar, yozuvchilar, millatni ilg'or odamlari sezgan nima bo'lgan. Bu xalq suv kuponga aylanib qo'yganda xafa ham bo'lgan odamlar bo'lganda aslida. Sutni tushunmasdan, mohiyat tushunmasdan. Men aytdimki, aynan bizga o'xshagan odamlar biladi dedim. Ya'ni xuddi ko'rinmas odamga o'xshab turib, biz hozir ko'ra olamiz qanchalik farq borligini. Shuning uchun u davr boshqa edi, davrdan kelib chiqadigan bo'lsak, u kundagi gapirilgan gapni tosh-tarozi birinchidan tepa ham turadi baribir. Endi misol bitta man emas, qolganlar kim bo'lsa, kim nima degan bo'lsa ham, men misol uchun o'sha paytda gapirilgan har qanaqa gapdan ham Erkin Vohidovni 60-yillarda yoki Abdulla Oripovni 70-yillarda O'zbekiston vatanim menam yoki o'zbegim deganini tepa qo'yaman-da, ustun qo'yaman, chunki u kunda millatni o'zbegim deya olish uchun odam boshini kunday qo'yish kerak. U kunda 60-yillarda. Keyin O'zbekiston vatanim menam deganda Abdulla Oripovni oborib kelishgan, sababi SSR payti lokatsiya SSR emas. O'zbekiston vatanim benim degan gap edi. U yoqda men Lenin haqida bo'lsin, boshqa bo'lsin, mamyoni qilib bo'luvdi-da. Buni biladi tepadagi odamlar, tushungan boshqa qilishgan. Shuning uchun ham Abdulla aka ham urilgan, Erkin aka umuman 5 yilmi ijoddan chiqarib tashlangan o'sha paytlarda. Shuning uchun nimani gapirganiga emas, o'sha qaysi davrda gapirganiga qarash kerak-da. O'shaning uchun xudoga shukr hozir omon-omon davrlar. Shuning uchun men ham ko'rdim, 4-dan 5 ta dastur bilan ko'rganman. Endi hammasini ko'rganmasam yolg'on bo'ladi. Ko'rgan. To'g'ri qilasiz, aka, ko'rib o'tirmang hammasini. Til haqidan aniq etib o'zgarib qoladi, aka, to'g'ri. Biz haqida ish ishlaganlar esa o'zgarib qoladi. Yo'q, o'zi men intervyu anaqasini, janrini shunaqa tushunamanki, boya ham kelayotganda bir do'stimiz bilan gaplashib keldim. O'sha nima gapga ketyapman desam, qanaqa bo'lar ekansiz bilan dedi o'zi ham. U ham men ham birinchi savol berdim sizga, to'g'rimi? Ha, sizlar tushunmayman deganda, yo'q, men biz tushib olamiz dedilar-da. Da. Keyin shunaqa deyildi desam, bir tomondan u bola aytdiki, bir tomondan qulay edi, xuddi futbol plusiga yaqinroq bo'ladi menimcha dedi. Biroq kulga boshqa o'sha yerda ham erkinsiz o'tdi, erkinroq bo'ladi dedi. Ha, dedim, men bilasiz-ku dedim endi hayot dedim. Bu yoqdagi anaqa personaj boshqa, bu yoqdagisi boshqa deb kulib keldik. Shuning uchun ko'rganimda va sizlarning pozitsiyalar aslida to'g'ri deb o'ylayman. Ya'ni savol beruvchi odam maksimal savol berishini zo'r amalga oshirishi yoki savolning darajasini ko'tarishi kerak emas. Muhimi javob olish kerak. Javob olish uchun masalan Mourinho bilan intervyularini ko'raman, masalan dunyodagi zo'r murabbiylar. O'sha tiy jurnalistlar bizani jurnalistlardan saviyasizroq savollar beradi. Lekin nimaga ular aniq saviyali odamlar baribir. Taimdan keladi, qattandir keladi. Anaqa ziyatletikdan keladi, katta nashrlarni. O'shalarning jurnalistlari shunaqa bir tupoy-tupoy savollar beradi, men atayin qiladi deb o'ylayman. Chunki shunaqa qilmasa Mourinho jahli chiqmaydi. Shunaqa qilmasa Peppa rang o'zgarmaydi. Javob chiqarish kerak. Shuning uchun ham men umrbod, masalan, intervyu oladigan odam o'zini haqiqiy obrazini chiqarmasdan yashab o'tib ketsa ham men tabiiy qabul qilaman. Masalan, Dudni shaxsiyat qiziqmasdi. U prosta podkast qiziq bo'ldi. Chunki u hamma bilan o'shani darajasiga chiqadi, tushadi, shunaqa bo'la oladi. Ya'ni yutqizgan anaqalari ham bor-ku. No, da, qani. Endi haddan tashqari katta odamlarga boy berganda, lekin u kam. Uni muvaffaqiyati ham nimada? U o'zi bo'lmasligi kerak-da. Shuning uchun sizlar
o'zingizlar bo'lmaganingda ham yaxshi. Yo'q, bir tomondan bilasizmi qanaqa zaxod? Tipa, mana biz men qanaqa bo'lsam shunaqaligimcha etaman deyman. I hayotda ko'p narsani ochuvchasiga etmayman atrofdagi o'zim to'rimdagi faktlarni-da. Men bu yerda o'tirib olsam, shu og'zim gapiraveradi, gapiraveradi, ant ko'rayotgan ota-onam bor, uni esdan chiqib qoladi ozgina, tanish bilishlar bor, ular bilsa, voy bu shunaqa bolamidi degan narsa keladi-da. I qaytadan endi analiz qilaman. Bu narsani foydasi emas, как направлениеси, misol, men o'zimni qanchalik darajadagi jinniligimmi yoki yomonligimmi deymizmi, boshqasini et o'tirgan joyimda siz как mehmon misol ko'rib, a, bu o'zi to'g'risi shunchalik gapirib tashlayapti, ну, deb qanaqadir raslabit qiladimi mehmonni, чтобы u ham bemalolroq gapirish uchun. Ko'pchilik napryjonniy bo'lib qoladi-da. Podcast bo'yotganda ozgina napryjonniy bo'lib, bemalol deyman, darbi. Sizlar bir yo'nalish alohida qo'ymagansizlar, lekin umumiy erkinlik bor. Kelib qoldi yo'nalish qatdandir o'zi. Shunaqa tabiiy bo'lgani yaxshi. Ну, hayotda lekin bari boshqa odam. Qanchalik harakat? Menga o'xshar ekansizlar. Qanchalik harakat qilmay bari, ani kamera yo'q. Faqat teskaris. Efirda men qo'rqitsam. Yo, oki qo'rqitmay qo'ydingiz oxir payt. Bo'ldi, O'zbekiston yutqizib qo'ysa qo'rqitdim. Hozirgi faoliyatingiz kommentatorlik, sharhlov. Shundan keyin hozir sharh ketamanda. Da. Inter Atalanta o'yini bor. Bu ajali kanal uchun sharhlaysizmi yoki qanaqa sport kanalda? Faqat sport kanalda. To есть UzReport chaqirsa misol. Yo, UzReportda hozir o'zi UzReportdan biz sportga o'tganmiz muayyanga va UzReportda kan futbol TV yopilgandan keyin biz futbol qolmadi. Chaqirmaydi ham. Futbol yo'qligi uchun. Biz misol uchun futbol bor joyida bormiz-da. Baliqqa o'xshaymiz. Suv futbolda bu. Futbol yo'q, bu butun anaqa bo'yicha aytasizmi yo kanaldami? Yo'q, endi misol uchun biz kanalga sadoqatli bo'la olmaymiz bir kanalga. Da. Biz futbolga sadoqatli bo'la olamiz. Futbol qatga borsa boramiz, iloji yo'q. Bo'ldi-da. Shunaqa deganmiz-da o'zi. O'sha sadoqat o'rtaga qo'yilgan paytlarda ham yo'q, biz futbolga sadoqatlimiz. Ya'ni o'zi nima ish qilasiz boshqada? Imenda u yerda kanalda aniq bo'lmasa, futbol bo'lmasa. Moliyaviy tomonini, boshqasini ko'pchilik qiziqadi-yu. Gap bu yerda moliyaviy emas. Men eshitdim, bitta mashhur aktrisa, masalan, to'yda 500, 600 yoki 1000 dollar yuradigan aktrisa, teatrda 3 million mi oladi deb eshitdim. O'sha teatr bo'lmasa, u o'sha emas-da. U to'yi yo'q-da o'zi. Shuning uchun ham teatr yuradi. Keyin ikkinchi tomoni o'zi teatrda maza ham qilsa kerak deb o'ylayman. Masalan, to'yda ko'proq pul topsa ham, to'ydan ko'ra baribir teatrda aktrisa bo'lsa, haqiqiy ko'proq maza qiladi deb o'ylayman. To'yda uni kimdir eshitadimi yo'qmi? Teatrda-ku hamma eshitadi-da. Pulda, teatrda odam ularni ish ko'yindi. Teatrga o'shani deb keladi-da o'zi. Bizda ham futbolda endi, futbolda o'sha jonli efirda yashaladi shu bilan. Prem Mirza Hakim aka gapirganlar ancha. Yo'q, Mirza Hakim aka prem aytib beruvdilar qanaqa bo'lishini, просто sharh qilayotganda uni ham, наверное, o'ziga yarasha, chunki men o'zim ham o'ylaganman shu to'g'risida oldingi paytlar yoshida bir sharhlovchilik, chunki men qiziq bo'lardi-da, mana sen televizor ko'ryapsan. Endi bilmayman, hozir qanaqa ko'p sharhlovchilarda любой sportda bitta общий o'yindan tashqari yana qanaqadir ko'rsatkichlar, qanaqadir rakurslar ham beriladi agar adashmasam. Endi men balki adashayotgandim. Borsa beriladi. Misol uchun o'sha stadiondan turib sharhlasa, ko'ra oladi, boshqa qila oladi, lekin bizda 80-90% xuddi televizorda ko'rib o'tirgan balishi bilan bir xil, muxlis bilan bir xil darajada sharhlaydi. Televizor muxlisga yaxshiroq ham bo'lishi mumkin-da. Nimaga? Yo'q. Yaxshiroq yangi televizor bo'lishi mumkin, yangi chiqqani, hozir zo'rlar chiqib ketdi-ku. Unaqa emas-da, oddiy hamma qatori televizor qo'yib qo'yilgan. Endi kompyuter bo'ladi oldingizda. Kompyuter ham shunaqaki vaqtida informatsiyalarni o'sha paytda olmasangiz, o'zi saldan keyin kechdi. Masalan, bitta futbolchi chiqib qoldi. Eski futbolchi kastimda o'tirgan bo'lsa, masalan, Steven Gerrard. Gerrardligini tanimasa, o'sha paytda o'tib ketdi deydi. Keyin bittasi yozadi sizga, Gerrard edi boya desa, ha, boyagi Gerrard deydisa foydasi yo'q. Pishirib yeydi. Hozir unaqa davr emas. Chunki biladi, keyin kimdir to'g'rilaganini boshqa shu tomonlari bor-da, o'shaning uchun baza ko'proq boqadi odam.
baza boshqaradi. O'zi ming bu yerda statistikaga kirib ana qilamiz, kompyuterda ishlanadi ko'p. Lekin ming kompyuterda ishlaganingiz bilan nima bo'lishini bilmaysiz, ssenariy yo'q. Da. O'zi sharhlovchi bo'lishiga prem futbolni yaxshi ko'rish kerak-da, to'g'rimi? Yaxshi ko'rish. Sen sharhlovchi bo'la olmasding bar. Men FIFA o'ynayman. Yo'q, unda nima? Men u manchmayman-da, men nechta hozir odamlar aytdingiz. Ayshi bilmayman-da, Cristiano bilaman, Messini bilaman. Bo'ldi. E'tiborim uchun kim Cristiano? Yo, kimdir so'kyapti, yana tayyorgarlik ko'rmadim. Ularni ham komanda deb emas, odam deb bilasizlar. Ha, endi o'sha bilardim, bittasi Barselonada o'ynaydi, bittasi Real Madridda o'ynaydi, i janjal bo'lardi. Har doim Real bilan Barsa, hozir bittasi Amerika ketib qo'ygan, bittasi Saudiyada. Mana i Beckham komandasida Messi hozir, ana amerikansk futbolim qaysidir. U Beckhamni anaqasi. Beckham xo'jayini. Xo'jayinida. Inter Miami. Beckham sotib olganmi pul joyini? Sazdal, по-моему, o'sha. O'sha eski Barsachilar borib olgan oldiga. Busquets ham, Alba ham, o'sha Suarez ham o'sha yerda. Beckham o'zi ham Barsach bo'lganmi? Yo'q, Beckham Realda o'ynagan o'zi. O'zi demayman, akim. Beckham mana shu futbol to'g'risida ozgina to'xtalib o'tiradigan bo'lsak, Beckhamni gapiramiz. Bitta parallel bordi. Oxirgi futbol bo'ldi-yu, endi oxirgi deb ayta olmayman, o'sha O'zbekiston o'ynaganda hamma nastroy to'kildi. Bo'shda bitta krayni qilib bitta bolani qo'yishdi. Madraimov, Madraimovmi? Masharipov. Ну, хотя бы. Ну вот, Masharipov bilan bo'lgan tema, endi hozir hamma uni hates qilyapti, как бы u aybdor deb qilib ko'rsatyapti. Men parallel Beckham bilan nimada? Uni bir qaysidir podkastda ham aytdim, yana qaytarib o'taman. O'sha kinosini ko'rdim-da, dokumentalni Beckham to'g'risida. I akasi u o'sha Intermi, yo, Arsenaldami, yo, Unitedami, Manchesterda-da zo'r-zo'r oldi borurganda, uni keyin sborni Angliyaga chaqiryapti i u napadayushi, uni как-то anosiga. Ha, keyin qizil 98-da olgan. Vot chiqib ketyapti. Odamlar o'ylayapti, ular o'ylayapti, işte odamlar 1-2 kun meni hate qiladi, bo'ldi deyapti, yo bu narsa davom etgan ancha vaqt davomida-da. И в итоге Beckham yana dokazat qildi, что noto'g'ri o'ylashdi. Просто mana bitta futbolchini hayajondami yoki ozgina qaysidir ma'noda bitta kichkina xatosiga bitta odamni krayni qilib qo'yish muxlisani yonidan qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Endi futbolchilar ham biladi, ularni bitta goli qanchalik shuhrat keltirsa, bitta xatosi ham shu darajada hate'larga sabab bo'ladi. Bular biladi. Bilgancha futbolchi va menimcha chidashga majbur. Shunaqa, chunki bu yog'i ham berilyaptim, bu yog'ini ham sabr qilish kerak. Endi Masharipov bilan bo'lgan voqea, men o'zi Qatarda edim. O'sha o'yinni stadionda ko'rdim, stadionda o'tirib ko'rganimizda muxlislarni xafa bo'layotgan tomonini aytaman va Masharipov ham ko'zi bilan qarab ko'raman. Endi hozir. Ikkita tomonini aytsa to'g'riroq bo'ladi. Muxlislar Masharipovni yaxshi bilishadi. Masharipov juda ham faol. Ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramda juda ko'p odam bor. Jurnalistlar bilan ham kerak bo'lsa, gaplashadi. Natiy darajada gaplasha oladi. Ko'pincha bir ikkita noto'g'ri beryapsizlar deb turib, endi shunaqa tabiat, Xorazmlik. Danga. Tomonni hurmat qilaman, qoyil qolaman. Men o'zim ham aytganman, boshqa podkastlarda ham, boshqada ham. Va mana shu Qatargacha bo'lgan musobaqada uni Ronaldo bilan bitta jamoada o'ynadi-yu, Saudiyada. Ronaldo borgandan keyin undan oldin ham asosiy tarkibdan tushib qoldi. Deyarli sport formasi yo'qoldi. Bu masalan asosan Ronaldo bilan rasmga tushgan, Ronaldo bilan birga yurganini hisobga olmasa, maydondagi Masharipov muxlislarda mutaxassislarda ham savol uyg'otayotgan. Keyin terma jamoamizga keldi, o'sha Eron bilan o'yinda jarohati bilan o'ynadi. Birinchi bo'limda yaxshi o'yna olmadi, yutqizdik birinchi bo'lim. Keyin Masharipov chiqib ketdi. Ikkinchi bo'limda 2-2 qilib oldi. Shomurodovlar boshqarish uchun bunyodkorda bo'ldi. Og'ir o'yin bo'ldi, oldim. Yana Masharipovga ozgina minus yog'ildi. Hali sekin-sekin bo'yotdi va yoshi ham 30 dan oshgandan keyin futbolchida hali tog'ni uchiga chiqib, sekin orqa tomoniga tushish boshlanadi. Endi hamma shunaqa turibdi va u har doim faol. Shuni parallelida. Har doim Instagramda chiqadi. qo'llab-quvvatlaydi. Boshqa futbolchilar uyaladi, iymanadi, unaqa narsa qilmaydi. Chunki keyin javobi ham bor-da. Bunaqa qilib turgandan keyin ertaga yutqizib qo'yadigan bo'lsa ham turib berish kerak, Masharipov turib beradi. Mana shu tomoni bor. Va taqdir shunaqa bo'ldiki, Masharipov boshda Qatarga bordi, Osiyo chempionati bo'ldi, hali sport formasi zo'rmas deyishdi. U asl o'yin sostavda tushdi, boshdan tushdi.
yaxshi o'yin olmadi, yana shunaqa bo'ldi. Barib bo'ldi, keyin uni o'rnini Abbos Fayzullayev oldi, yosh futbolchi, CSKA'da o'ynayotgan. Keyin xuddi boyagi o'sha Beckham voqeasiga o'xshab turib, Masharipov turnir davomida mutlaq liderga aylanib ketdi. Oxiriga kelib turib, u lider bo'lib qoldi. Haqiqatan ham eng ko'p ter to'kkan, haqiqatan muxlis zot shunaqa, darhol unutadi. Kechki xitlarni esa chiqaradi, o'zi bundan zo'ri yo'q deb turaveradi. Chunki shunaqa teskarisiga ham tez ketadi, bu yog'iga ham tez ketadi. Tez soviydi. Endi Angliyada bu uzoq davom etgan, Angliyaga juda og'ir botgan o'sha paytda 98 eng zo'r sostav edi, juda oltin davr edi hamda. Yana Argentinaga protiv o'ynagan ekan-u, Argentina o'zi tarixi bor ekan Angliya bilan qanaqadir. O'sha Maradona ham buni dabbala qilgan 86-yil. O'shanda ikkita jahon chempionati keyin bo'lib turibdi-da endi uchtam. Ularniki boshqacharoq edi haqiqatan. Keyin Beckham 99-da chempion bo'lgandan keyin, liga chempioni bo'lishgandan keyin unutilgan haqiqatan. Bunda Masharipov kak lider qaytdi, Shomurodov yo'q. Jarohat olib qoldi. Butunlay jamoaning yetakchisi bo'ldi va oxirgi 5-chi zarbani tepishga keldi. Endi bu sal oldin Instagramida trenirovkani bergan edi-da, mashg'ulotda, o'sha Qatarda. 5tada nechta gol uraman deb turib, Butkur Yusuf darvozada 5ta tepgan, 5tadan 3tasini Panenka boramnaqa darvozabonni yotqizib qo'yib, o'ziga o'rtaga sekin tepib qo'ydi. Shunaqa tepib gol urgan. Ya'ni buni hamma biladi. Va o'sha kuni ham shunaqa tepdi. Ya'ni 5-chi zarba bizaniki urolmasa bo'ldi, ular bizdan keyin ursa hammasi tugadigan vaziyatda Masharipov xuddi har doim qilib yurgan ishini tutib olayotdi. Masharipov hozir dedi, bir burchaga tiqib tashlaydi dedi. Nimaga desam, chunki dedi, bu rosa ko'p ataylab mana shunaqa panenka qilib bergan, darvozabonni ham taktika bilan aldagan dedi. Xuddi shunaqa tepdi. Keyin tugadi, tugagandan keyin hamma o'sha yerda ham oxirgisi ko'rinadi. Bo'lmasa undan oldin 2 ta bola ham tepa olmadi. 3 ta tepa olmadi. 5 tadan 3 ta tepilmadi. Men aytdimki, endi dedim Masharipov ichiga kirib ko'ramiz, ko'zi bilan qaraymiz. Keldi. Futbolchilarda 2 ta 3 ta variant bo'ladi. Darvozabonlar bir-birini o'qiydi. U ani ruhiy tomonni aytmayman, balishiga qarab turgani, boshqa Qatarda bo'lib turibdi. Ularni ham yengan taqdirda ham darvozabon bilan o'zaro hisob kitobda bir-birini aldashga o'ynaydi. Kecha Messini videosi chiqib ketdi, ko'rgan bo'lsanglar. Barsada o'ynagan bitta Puch degan bola bor edi, yoshroq. O'ynamadi, o'sha Amerikada yuribdi, yosh bola bo'lsa ham ketdi endi, karyerasi bo'lmadi. U Barsada o'ynaganda Messi ko'rgan, uzoqdan turib-turib Messi undoq qildi. O'ng tomonga tashlandi darvozabon. Uni jamoadoshi bo'lgan, yosh bolaligida qatga tepishini biladi. Messi sinchkov ko'rib yurgan, biladi hammani. Darvozabon ham o'sha paytda o'sha tomonga otildi, qaytardi. Rostdan ham Puch o'ngga tepdi-da o'zini. Messi darvozaboniga yordam berib yubordi. U yoqdagi tajribasini hisoblaydi. Bunaqa narsalar futbolchining miyasida rosa aylanadi-da. Rosa aylanib turib, u nazdimda, menimcha, hozir darvozabon qaysidir burchagiga mixlab tashlaydi, mani aldab kelgan deb o'yladi, deb o'yladi. Yana bitta qadam oldiroq ketmoqchi bo'lganda, shunda yana shunaqa tepaman dedi, u ham joyida turib ilib oldi-da. Qaytarib olmadi, menimcha ilib oldi, juda sekin ham tepdi. Bu bitta variant. Ikkinchi variant, futbolchida o'sha tepayotgan paytda ham rosa ko'p intervyular ham chiqadi. Futbolchilarning tarixiy gollarini aytib bersa, penaltilar Roberto Baggioning mashhur 94-dagi foyda. Shuni Baggioning intervyusida ham aytgan. Men 10-15 ta variantni o'ylaganman tepishimdan oldin. Bu 10-15 ta variantni futbolchi o'ylasa tom ketib qoladi. Konechno. Bo'lmasa shtatni penaltist. Baggio undan oldin ham 2-3 ta penaltilarni tepgan, boshqa qilgan. Masharipovda shu jarayon bo'lgan deb o'ylayman ichida. Lekin boy aytganingizdek, futbolchilar o'zi kuchli bo'ladi. Hamsa Masharipovga o'xshagan futbolchilar isbotlashga harakat qiladi. Yaqinda ham chiqdi, oshirib yubordinglar dedi-da. Sotdi, potdi degan gap jinnimizlar. Kim sotadi? Penaltilar seriyasigacha bormaydi, sotgan, qo'porib aytgan dedi. Shunga o'sha Baggio ham 94-da penaltini tepa olmagandan keyin Italiyada Beckham bilan qoldi-da. Beckham-ku Angliyada muxlisda bo'linib ketgan armiyaga, keyin Angliya terma jamoasiga ular ishonmay ham qo'ygan. So'nggi yillar chempion Italiya har ikkita jahon chempionatida favorit bo'ladi, chempion bo'ladi. Jahon chempioni ham ko'p bo'lgan. Baggio o'shanda
to finalgacha hamma pashta hamma golni urib olib chiqqan. Shuni Sochidan tortib olib chiqqan jamoani. O'sha penaltini ura olmaganiga Italiyada umuman karyerasi yo'q darajada tushib ketgan 2-3 yilda. Juventus o'ynab turib Milanga o'tib ketgan, Milanda yana tushganda oxir Bolonyada o'ynab turgan paytida bir amallab yana jahon chempionatiga borgan 4 yildan keyin. 4 yillik hayot turibdi, tasavvur qiling. 4 yil bitta futbolchi butun xiritlarni ichida yashagan. Italiya kechira olmagan uni-da. Vaholanki, ma haqqi yo'q, Bajoga nisbatan haqqi yo'q. Keyin Italiya jahon chempionatiga borganda 3-chi turdami, boshqadami Bajo 2-1 komandasi yutqizib turganda agar nichiya bo'lmasa play-offga chiqmasdi-da. O'shanda 80-chi minutda bitta to'r burchagining ichida turgan futbolchining qo'lini poylagan taqdirda. O'shandan keyin qoidalarga o'zgartirish kiritilgan. Yaqindan to'p qo'lga poylasa, endi kattalar qoidani ham o'zgartirib tashlaydi-da. Bajo qo'liga tappetsa olamay qo'ygan penalti. Penaltini Bajo qo'yganda men 98-ni esimda hayron bo'lganman-da. Chinnimi? 4 yil shunda yashadi. Lekin futbolchilik shuda qismat. Urgan, olib chiqqan. Fransiya bilan penaltilar seriyasida yana Fransiya to'g'ri kelib qolgan Zidanlar Fransiyasi. Zidan hali chempion bo'lishdan oldin hali bo'lmagan edi. Fransiya umuman jahon chempionat chempioni bo'lmadi o'sha paytgacha. Va Fransiyada bo'lib turibdi. O'shanda 120 minut o'ynalgan, 0-0 bo'lib tugagan o'sha o'yin ham. Va yana penaltilar seriyasi boshlangan. Birinchi penaltini Bad javob ketyapti yana. Faqat oxirida tepmayaptida yana urgan. Gol urgan. O'shan bilan menimcha tarqatib yuborganda hali ichida agressiyani fondi 4 yilda yig'ilgan narsa. Bu o'chgan, hamma o'chgan. Keyin Zidan tepgan, yana Italiya yutqizib qo'ygan penaltilar deb yana qaytgan uyga. Krayning boshqa bo'lib qoldi-da. Lekin Dibajo degan bola telefonga uni hech kim eslamaydi. Chunki odatda yulduzlar eslanadi. Namozov Chovozan yana ikkita bola bor tepgan. Yengi zaxiradan tushdi. Ular hech kim gapirmayapti. Masharif oxiri tepdi-da. Va oxiri tepgani o'sha ayb qo'yayotganlar aytadiki, sen bilardi. Sen boshqacha tepgan, lekin men o'sha ikkinchi variant aytayapman-ku. Boshqa yurish qilgan bo'lishi ham mumkin. Bular ichida nimalar o'ynamaydi. Sen o'sha joyda odam sal o'zini qo'yib ko'rish kerak. Mayli, u shart aytmayman, misol uchun sen futbolchi bo'lganmisan demayman hech kimga. Lekin ahmoq emasdir endi. Ну, конечно, oxirida. Oxirigacha o'ynadi, 120 daqiqa. To'kilib qolishdi futbolchilar, bilinib turibdi. Butun penaltida o'zini O'zbekiston qarab turibdi. Faoliyati turibdi, ota-onasi, hamma qarab turibdi. Bo'lishi mumkin emas narsa deb. Inson sifatida qarasa, har qanday odamga ham o'zi hater ham insonku, o'zi ham sekin o'ylab turib o'chadi. Ba'zida o'ylab qolaman. Anonim bilan foydasi yo'q. Ular hatermi, haterlar odammi yo'qmi, hozir qiyin o'ki. Hater ular. Hater etmi, hater, xitib qorgan haterlar. Na. Va, ну да, endi ularni ichida nima o'tgan kim? Qarang, aka, siz ko'p O'zbekiston o'yinlarini kommentirovats qilasiz o'ynaganda-da. Такой не, ну, сал qo'polroq bo'lgan savol-da. Yutqizishini bilib turib kommentirovats qilish o'zi. Eng qizig'i shu O'zbekiston terma jamoasini sharhlayotganda ham, O'zbekiston terma jamoasi muxlislari ham umuman dunyoda o'zini vatanini, terma jamoasini muxlislari hech qachon adekvat bo'la olmaydi. Ya'ni masalan, Realni Balishigi Barsa bilan o'ynayotganda Realni muammolarini bilsa yoki Barsa muammolarini Barsachi bilsa, biladi. Biladi-da, bu g'alaba mag'lubiyatga tayyor turadi. Lekin men terma jamoada o'zimda ham sezganman, boshqalarda ham, muxlislarda ham bu har doim qaysi musobaqaga borsa, umrida Osiyo chempioni bo'lmagan terma jamoamiz, bu gal Osiyo chempioni bo'lamiz deydi. Adekvat qara olmaydi. Aniq bahosini bila olmaydi. Shuning uchun sharh endi to'g'ri, masalan, jahon chempionatiga chiqib qolsa O'zbekiston, Argentina bilan, Braziliya bilan, Fransiya bilan o'ynayapti, unda tushunaman. Unda kichkinaroq hisobga rozi bo'lib turiladi. Lekin men Osiyoda, men o'zim sharhlagan bironta o'yinda mana yaqinda Navbahor Al-Ittihod bilan o'ynadi. Benzemani komandasi bilan yoki Al-Hilol Neymar komandasi bilan o'ynadi. Unda sharhlovchi bilib kiryapti-da. Men Navbahorga balet qilsa ham bo'ldi, o'zimizniki chet el bilan o'ynayapti. Lekin yer bilan osmoncha farq bor, ligini bilib turib. Unaqa farqlarda ha, tan olamiz. Lekin Osiyoda men hech ham kim bilan o'ynasa ham yutadi deb o'ylayveraman. Eron bilan o'ynasa ham yutsa kerak.
nimasidan pastmisligi narsa bor. Chunki kattamasda farq uncha. Bittikda o'yinchilari zo'r bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Lekin Mbappe yo'q-da tarkibida yoki boshqasida. Katta maqsad qo'yib qo'yadi-da, prosta hamma yutadi deydi-da, keyin yutqizgandan keyin bir kuchli depressiya keladi-da ko'p muxlislarga. Bitta do'stimiz zo'r maqol yozgan. Men har doim misol keltiraman, shu hali zborning haqida zo'r tushuntirganda. 2000-yil bizni tariximizdagi eng yomon mag'lubiyatga uchraganmiz. Saudiya Arabistondan 5-0 yutqizganmiz o'zi chempionatda. Keyin Yaponiyada 1-8 yutqizganmiz. Sharmandam Qosimov hamma eng katta avlod o'ynaganda 8-1 bo'lgan va Yaponiya qiziq tomoni bir yarim kuchini ishlatib urgan. Nima bo'lgan, uni xudo biladi. Biroq bo'lish mumkin emas edi. Nimadir bo'lgandir. Sarkisyan trener edi. O'shanda o'zbek futbolida inqilob ham bo'lgan, rahbariyat o'zgargan, boshqa bo'lgan, juda qattiq gaplar bo'lgan Almatov prezident edi futbol federatsiyasi prezidenti edi. O'sha yoshmiz, davrda ishlaymiz, borib turib sujetlar qilganmiz, boshqa qilganmiz, ko'rganmiz o'sha paytda. Shunda futbol jim-jit bo'lib qoldi. Yo'q, 8-1 dan keyin tom ketadi endi hamma joyi. Va o'zgarishlardan keyin o'zi nima qilamiz deyishga ham 2 oy 3 oy o'tib ketadi. Shu aniqida avgustda bo'lgan bo'lsa o'yin yilning oxiridami, dekabrlardami, bilmayman, noyabrda bo'lsa kerak. Paxtakor stadionida Xitoy Taypey bilan o'sha saralash bahslari boshlangan. Xitoy Taypey uncha kuchli emas. Shu Xitoy Taypey bilan o'yinga bir bola yaxshi bir ukamiz bor. Maqola yozgan. Men o'sha maqola juda yoqadi. Haligacha aytaman. Men deydi, o'sha Paxtakor stadioniga kelyapman degan maqolada. Xayolimda deydi, o'sha boy berilgan o'yinni xayolni berib kelgan. Sizda kinoga o'xshab turib kelgan. 8-1 boshqa va eshing tegiga kelgunimcha dedi. Hamma futboldan bezib qolganini tasavvur qilib, hozir bo'mbo'sh stadionga kirib o'yinni ko'rish azobini, boshqasini deb tayyorlab, shunda kelib turib, shunda qarasam stadion to'lgan. Keyin nima bo'ldi? Topolmayapman javob deganda menga bir javob keldi. Bu vatan bo'ldi. Shunaqa. Kecha gapirib turilgan narsa mutlaq unutilib, men yomon ta'sirlanib ketganman o'sha 2001-yilda yozilgan maqolada. Stadion to'layu degan, chunki rostdan shunaqa o'ylab kelmagan bo'lsa, bu narsani topa olmasdi-da. O'zi ham nima o'zi qanaqa bir g'alati payt edi-da. Jim-jitlik o'sha biz sport gazetasi ham Paxtakor ichida edi hozirgi federatsiya o'rnida. Paxtakor oldidagi futbol federatsiyasi. O'sha joyda sport gazetasi o'sha yerdan tushib borganigacha xayolini berib kelgan maqolada va xayoli mutlaqo dedi, buni vatandir keldi. Bo'ldi. Unutildi hammasi. Yaqinda bo'lgan voqealar deb terma jamoada shunaqa o'lchov bor, hammada bor. Futbol muxlislarida. Ya'ni futbolga befarq odam bar chetdan. Endi bar befarq bo'lgan bilan ham ana qilamiz, balet qilamiz deb. Yo'q, har bir to'liq balet qila olmaysiz chunki siz uz bog'liq emassiz-da. Futbol muxlislarining ko'pi hayoti ham bog'liq bo'ladi-da. Men misol uchun Qatarga bir bordik yaqinda, muxlislar bilan bordim, Anjonli yigitlar bilan bordim. Ichida bir yigit bor edi, Dilshod degan yigit. Qiziq persona-da. Twitterda ham bor, juda saviyali yigit. U O'zbekiston terma jamoasi va O'zbekiston terma jamoasi futbolchilariga oid hamma narsani biladi. Shu haqda gaplashsa gaplashadi. Qolgan temada futbolda bilmasligi ham mumkin. Men hayron, bunaqa bo'lish kamdan-kamda. Endi Qatar o'yiniga bordik, ikkinchi marta borganimizda. Endi shu katta umidlar bilan, endi men uni yuragi og'rib qolmasin deganda, men ko'p charlaganman, chidayman. Qatarning penaltilar seriyasida men 7 kunga ana qolganmiz, tur olganmiz. 7 kun ham Qatar, arzon Qozog'iston orqali ketildi. Endi sayohatga borgan odam, Qatarga birinchi marta borgan odam, ming O'zbekiston yutqizib qo'ysa ham, endi bu yoqqa maza qilamiz. Deydi-da, 6 kunni aylanamiz, alam olamiz ham deydi-ku. Ertasiga telefonda bitta og'aynimiz telefon qilib turdi. Men boshqa joyda edim, mana federatsiyam bo'l, Afrikaning bolalari bilan edim. Hayliga Dilshodga ketaman deyotdilar. Nima aytsam, yura olmayman. Men uni bilaman-ku, taniyman, ko'p suhbatlashganmiz, gaplashganmiz va O'zbekiston terma jamoasiga oid ma'lumotlar, futbolchimiz qaysi, men misol uchun Tobil degan jamoada o'ynab turdim bittasi, shuni o'yinini ko'radi. Shuni o'yinini faqat terma jamoa atrofida yuradi.
Ben bunaka adam ko'rmaganligim uchun, bunaka muxlis ko'rmaganligim uchun. Qolgan narsada gaplashib o'tiramiz. Arsenal, Liverpool, Real, Barsa boshqalar ha deb qo'yadi. O'shalar orqali tushuntirsam ham uncha tushunmayotganini bilib olmanda. Ha dedi keyin O'zbekistonga o'tganimizdan keyin boshqadan keyin 3-4 kunlar keyin bordim, ko'rishdik. Qo'ying dedim, boshqa dedim dedim-da, keyin xullas qaytishda men ana VIP'da ko'p kirganligim uchun u yerda Afrikada tanishdi bor edi. VIP'da anaqa beradi. O'sha o'yindan bir atribut mana. O'sha bir temirli, chiroyli narsa, qatar o'yini, boshqa. Как sovg'acha. Esdalik suvenirda. Uni tilla rangligi bor, kumush rangligi bor, har xillarini beradi. Har odamga beradi endi. Ha. Men bo'yinga keldim deb turib, shu yerda o'tirdim, maqtanish uchun bilmadim. Men menda 5-6 ta to'planib qoluvdi. Ularga sovg'a qilib berdim-da, shu yigitga O'zbekiston bilan Qatar o'yinini berdim. Keyin eshitaman, endi balki men podkastda ko'rar ham, boshqa qilar ham. Buni aytmasalar ham bo'lar deding. Men endi men tushundim uni-da. I aliga sheriga aytyapti. Xayrliga Dirjon akam shunaqa xursand bo'ldi-da. Bo'lmasa u temir. Men endi faqat egasiga berdim-da. Salla to'g'risi arzimaysizlar, bu arziydi. O'zbekiston boshqa menga berildi-ya deb turib, o'tdagi muhabbati, o'tdagi xursandchiligi aslida terma jamoaga bog'liqdi. Shu yerdi-da. U o'zini bitta odam qadrlaganini ham o'ylayapti, lekin ikkinchi tomoni mana O'zbekiston yana O'zbekiston terma jamoasi shunchalik ham haliga yaxshi ko'radimni va tabiiy qabul qildim, mana ketib qolaman degan bilet qidirdi, qidirishdi. Keyin telefon qilib nimani gaplashmayapti, hozir yotib olganlar dedi. Unaqa bo'ladi deb o'ylamagan, Eronga chiqamiz, Eron yutqizib qo'ysa kerak polfinalda deb o'ylaganda, Qatar yutib kelganmiz deradi. Finaltagacha yutsa ham bo'lar. Mana ishonib borganligi uchun o'sha kuni futbol bo'ldi. O'sha kuni tushdik, abetda tushdik, kechqurun futbol. Endi alamam qilgandi. Qolganlar endi bo'ldi, O'zbekiston ketdi endi. Bo'ladi, har doim ketgan hech. Manaqa foyda yasamaymiz deb bu yoqqa o'zi Qatar ko'rgani keldik. O'zi Qatar yaxshi edi. Hech kim shuni ko'rgani keldik. Bu o'yin imijimida. Shunaqa muxlislar ham bor. Bilasiz, siz aytyapsiz-da, mazasi bo'lmay, prem ani qilib, prem shunchalik yaxshi ko'rish. I eng qiziq narsasi bu futbolni muxlisi emas, bu O'zbekistonni muxlisi deymi? Boshqa temada ketadigan bo'lsa, O'zbekiston bizni davay, davay qilib. Qiziqda misol. Men ko'p muxlislar bilan gaplashaman, boshqa qilaman. Ular baribir haligi qaytimiga bo'lsa ham qayoqdadir Barsani yoki Real muxlisi bo'ladi-da. Tortishib qo'yadi boshqa qilib. Siz undan mutlaqo yo'q-da. Mutlaqo faqat O'zbekiston terma jamoasi va o'shani atrofida misol Yaxshiboyev hozir qatday ekan desa, terma jamoaga chaqirilishi mumkin bo'lgan futbolchi chaqirilmayotgan paytida tanimasligi mumkin, bilmasligi mumkin. O'zbekiston terma jamoasi o'ynab turgan paytida yo'q, hozir Qozog'istonda o'ynayapti. Mana kuni o'yinni ko'rdim. Sharhlovchilarga ham telefon qilib turib telefonlarni olib boshqa qilib turib, voy, u boshqa payt boshqa o'ynagan, siz noto'g'ri aytyapsiz deb turib, tanaffusda ham telefon qiladi-da bir. Chunki rostdan o'shani ichida yurgandan keyin, o'shanga bog'lanib qolgandan keyin qiziq bu ham menga juda ta'sir qildi. Yo'q, personajlar ko'p bo'lgani yaxshi. O'zimni atak yaxshi ko'ra. Ya'ni siz O'zbekistonga muxlissiz. Kelinglar, misol uchun O'zbekiston yutsa xursand bo'lib qo'yasiz. Lekin mag'lubiyatga uchraganda o'zi bular oldin yilsini bilmaganinglar uchun, hali kinoni birinchi seriyasini bilmaganinglar uchun shunaqadir deb o'ylaydi. Ular ko'rib yurgan, muntazam ko'rib yurganlar tushgan, chiqqan, cho'kkan joylarini bilishadi va hozir yaxshi edi, yaxshi bo'lib turib o'ynasa yutsa bo'lardi degan joyini ham bilishadi. Yaxshi imkoniyat deymanda bor edi mana shu. Endi bir xulosani bir ikkita endi bundan xulosa qilish kerak emas. Endi aslida odamlar shundan ham xulosa qiladi. Bitta o'yindan keyin bo'ludi-yu intervyu beruvdi bitta futbolistimizga. Tam so'rasa, da yaxshi bo'ldi, nu biz tam ikkita gol urdikmi? Men desam, yo, 2-1 sizlar yutqizdinglar desa. Bilmay qo'ya. Anzor. Da, da. Vay, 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 yutqizdi deb. O'zbekistonda bo'lganmi? Yomon bo'lgan u holat. Men sharhlaganman o'sha o'yinni. O'zbekiston bilan Bunyodkorda Xitoy o'yini, Koreya o'yiniga, Janubiy Koreya bizni yutsak, jahon chempionatiga chiqardik.
yutsak. 0-0 bo'lgan, lekin yutqizsak, Nariyoda Eron bilan Suriya o'ynaganda, Eron birinchi o'rinni olib bo'lgan va hech kim o'ylamagan Suriya bilan nechi o'ynab qo'yadi. Suriya nechi o'ynasa, to'plar nisbati bilan Suriya 3-chi o'rinni olardi. Biz 3-chi o'rinni ham ola olmasligimiz mumkin. 4-ga tushib ketardik. 3 degani play-offda o'ynardi. Uje imkoniyat yo'q edi ham. Nariga kimdir bilan o'ynaydi, Avstraliya bilan o'ynaydimi? Uni yutsa ham Janubiy Amerikani bitta 5-chi komandasi bilan o'ynaydi. Biz qiyin. Joy yo'q deb qo'yib qoling deydi-yu. O'shanaqaroq variant. Lekin baribir hali tugamagan bo'lganda, shuncha Anzur gapirib turgan paytda, o'yin tugagan paytda 2-1 Eron yutib turdi Nariyoda. Ular bilmagan, biz bilganmiz sharqda Anzurga intervyuga chiqquniga qadar Farruh degan yigit intervyu kutib turgan bo'lgan. Afsus Eron urdi boshqa deb turgan paytda men bilaman-ku, televizor ko'rayotgan odam ham biladi. U intervyuda Farruh ham biladi. Intervyu olib turgan bo'ladi. Biz mayli harakat qilamiz endi play-offdan chiqishga harakat qilamiz degan play-offga ham chiqa olmadinglar deganda Nariyoda ikkinchisini o'tdirsa unga tayyor bo'lmagan. Mana futbolchidan kelib chiqqan. U bermasdi ham intervyuda. Bunaqa bo'lsa. Endi efirda, jonli efirda bo'lib, butun O'zbekiston ko'rib turgan paytda u emotsiyasi shuncha boshqacha ro'y chiqib ketdi. Ответственность ham bor deb buyurayotgan emotsiya. Nima deyolim? G'alati bo'lib qo'yam. Men o'sha paytda vay deganman intervyu olayotgan paytda. Shu gap aytdi, biz chiqamiz boshqa desam Murod aka bilan, Murod Rizayev bilan sharhlaganmiz. Bilmas ekan deganman. Bilmayapti hisob ularga aytilmagan. Yarim daqiqa oldin gol bo'libdi u yoqda. U bilmaydi-ku internet osiladi, boshqa qiladi. Bizga aytilmadimi, nimadir ham deb aytgan o'shatda. Yo'q, 2-1. 2-1 deb o'ylayapti u, deb 2-1 bo'lsa Eron o'yini tugadi deb o'ylagan. A Eronda dopolnitelni ko'proq berib yuborilgan. O'sha dopolnitelnida urib qo'yganda. Ha, urdi. Eron ataylab qilganda bo'lgan. Bizni yutdi deb aytishdimi, nimadir endi. Yo, biz chiqdik deb o'ylagan. Bu necha ham fojiali emas edi. O'zi biz chiqa olmasak kerak-ku, play-offga tayyorlanamiz deb turgan. O'sha play-off ham yo'q qo'yandi. O'sha kuni jahon chempionati yo'llanmasi mahrum bo'ldi. Yo'q. O'sha Suriya misol chiqib ham hech balo qila olmagan, chiqib Avstraliya yutqizgan, Avstraliya borgan ekan jahon chempionati. Shuning uchun Endi mana oddiy muxlis ko'rsa qanaqa pishlaning bo'lishini tushunmasizdi. Men bu kishi bo'ldi. Lekin voqealikni aniq bilganim uchun, ichkarida bo'lganim uchun endi 90 daqiqa tinimsiz u ham bo'lmasa himoyachi O'zbekistonning eng yaxshi himoyachisi-da. Endi hozir ekan mehnat qilmaydi. Men bar futbol ichida yurganim uchun futbolchilarni tushunishga harakat qilaman. Masharif Fametdan buni ham aytib turibman. Shunga o'zim ham ishga qo'ymaganman o'sha paytda. Telegram kanali yuritish boshlaganmiz. Hamma qo'yganda bir ikkitaga bilib tursan, nima bo'lganini. Odam ustidan kulma deganda qilyapmiz. Конечно. Aka futbolga mana prem hamma narsasini bilasiz-da. Misol uchun stavkalarda sizga yomon oson bo'lsa kerak. Birinchidan stavka. Da. Da, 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 o'sha gap. Ha, keyin endi stavkani o'zingiz aytdinglar, men gapirib ketay. Men futbol ichida bo'lganligim uchun juda ko'p tanishlarimiz hisob so'raydi. Ha, bilib qolaman. Tanish og'aynlarim ham voy, ishga o'ynayapsanmi deymanda. Ha, qo'y, nima qilasan deyman. Gap bunda juda diniy fonda emas. Ha. Mana kecha qayerdadir eshitdim, ma'ruzada aytdi imom aytdi. Shayxon Tohir tumanidami? 41 milliardmi qarzi bor ekan odamlarning. Totalda. Uylarni sotgan boshqa qilgan. Bitta odammi? Yo'q, yo'q, ko'pchilik. Odamlar ko'pchilik. Sudga tushgan-ku arizalar, qarzlar. Nima sababligi keltirilganda shu tahlil qilinganda, menimcha bu statistika aniq statistika, chunki ularga aniq statistika beriladi. Shuni qaytarib turibdi. Chunki qaytarmasa buni oxir voy. Oldinlari misol uchun qimor o'ynash uchun bir joyga, bir ano chakalayzorlarga, bir axlatxonaning oldigi joylarga odamlar borardi. Baribir obro'si to'kilardi, hamma ko'rardi. O'shancha qo'rqqandan ham bormasdi. Yoki boshqa ishlarni qilish uchun ham qiyin edi. Lekin hozir oson bo'lib qoldi. Hozir xohlasa bo'ldi-da, xohlasa telefonni tikib yuboradi. Tikib yuborish uchun kartasiga 5-6 ta qarz oladi. Bolam kasal, u kasal, bu kasal deb turib oladi. Keyin to'lamay o'zini ham oskarlab boradi, Toshkent viloyatida. Men ko'p eshitamanda, o'shaning uchun ham qayoqda bo'lsa ham gapiraman. Va gapirganimda ham iloji bo'lsa diniy ham fon bermaslikka harakat qilaman, chunki bu yo'lga tortibdi deyishi mumkin. Da, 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 da. Hattoki ba'zi gunohlar bor, faqat qiyomatga qolishi mumkin. Biz bilmaymiz.
yoqqa qolishi mumkin. U yoqda hamma ko'z. Lekin bu gunoh aniq bu dunyoda ham jazosi bor gunohda. Ya'ni hozir ko'rib turibmiz. Shunday ayon bo'lib turibdi. Shuning uchun YouTube'da loyiha qilaman har kuni deyarli. Ko'rganmisiz, ko'rmaganmisiz bunda. Reklamalar ham bor. Voy, transmitter yaxshi demoqchiman. Shunda boshida preview qilib yurdim. O'yindan oldin, masalan, bugun ikkita o'yin bor, shu o'yin haqida tahlil. To'xtatdim. Kirsam, okay, sizga ishonib faloncha tikuvdim. Kommentariyalarda ko'rdimda to'xtatdim, o'yindan keyin gapiraman. Sababi birinchidan bilmaysiz baribir. Ya'ni ming mutaxassis bo'ladi. Mutaxassislar ko'proq juda chuqur kirib ketgandan, hali zakovatda bir zo'r gap bor edi. Zakovatni boshlovchisi aytdi. Bizning o'yinimizni boshqa o'yinlardan farqi bu yerda chuqur o'ylab yubormaslik kerak. Shunaqa o'ylash kerak, aqlli o'ylash kerak, lekin sodda o'ylash kerak degan o'rtani ushlash kerak. Shunaqa-ku, shtokdek aytdi shunaqa. Da, da, da. Bu ham shunaqa narsada, buni misol uchun ikkalamiz hozir taxmin bildirsak, ko'proq yo'l sardorlikka chiqishi mumkin-da. Chunki siz ko'proq o'ylayorasiz. Men ko'proq o'ylayorib, futbol shunisi bilan qiziq sport turida, misol basketbol yoki tennisda, ya'ni yakka sport turlarida aniq bilasiz, bittasi kuchli, bittasi sal kuchsizroq bo'ladi. Kuchli ko'proq yutadi. Lekin futbolda kuchli ko'proq yutmaydi ko'pincha. Keyin bitta o'yinga tayyorlanish ham bordi. Hozir futbol juda ilm bo'lib ketib qoldi. Bitta o'yinga taktika tayyorlash, raqibga qarab turib o'ynash, bitta tomonidan Levandam kinosi bor-u, yarador joyini bilib qo'ysa uraveradi-yu. O'shana qilib turib bitta tomondan zarbalar berish futbolda juda kuchayib ketgan trenerlar tomonidan. Uni chuqur bilgan taqdirizda ham baribir anaqada men rossiyalik blogerlarning asosiysi shundan tirichilik qiladi. Men ko'raman. Endi uni tushuradi. Ularni boshqa boqadigan narsasi ham yo'q, boshqa ham yo'q. Ular o'zicha prognoz beradi shekilli. Prognoz beradi, hammasi shunga kirib bo'lgan. Ular jiddiy ham qaramaydi. O'zicha oxirida juda berilib ketmaydi deb qo'yadi. Ha bu berilib ketadi-da, chunki davomi shuni taqozo qiladi-da. Misol uchun odam to'xtashni bilmaydi-ku. Yutqizgandan keyin o'shani to'g'rilayman, kattaroq qarz oladi. Kattaroq yutqizdi, yana protsent bo'lib ketib qolaveradi-da. Bu nechta bola o'zini osganini, o'zi chiqib ketganini eshitdim-da. Bo'lmasa, sal oldingi hayotini ko'rsangiz, u hech qanaqa qimorvoz tabiat bola bo'lmagan. Endi yengil pul topaman deb o'ylagan, o'zicha futbolni yaxshiroq tushunaman deb o'ylagan, shuncha narsa bo'ldi. Shuning uchun men bu narsani birinchidan qaytaraman, ikkinchidan to'xtatganman ham. Hali o'sha stavkachilarga taqlid. O'z kakrat mana aytmoqchi edim, misol sizga oson bo'lsa kerak, tipda. Yo'q, oson o'zi aslida misol uchun, mayli, u tomonni yig'ishtirib qo'yib aytganda ham u bilib bo'lmaydi. Ha, juda chuqur kirganingizda ham men ko'p topa olmayman o'zim. Ha. Просто mana bitta o'rtog'im oilasi bor-da, konkretni xuddi o'sha siz aytganingizdek, kichkina qishloqdan, prem normalni kirib ketib qoldi-da. И men o'ylayman-da, misol shuncha futbol ipidagi narsaga cho'n biladigan odam aytayotgan bo'lsa o'ynamaylik, chunki men bilmayman debdi. Men yirtaman hozir deb. Yoshligimizda biz ana qo'ylardik. Misol Jahon chempionatidan oldin 2002-yilda hamma taxmin bildiradi, o'zining taxmini bo'yicha. Hozir ham bor, hamma qiladi. Taxmin chiqsa maqtanib yuradi, bo'ldi, boshqa narsaga emas. Shuni qilganmiz, misol o'sha jurnalistlar, futbol jurnalistlar deyarli ko'p topa olmaganda, o'sha yerda bitta davrda bitta qiz ishlardi. U ham taxmin yozgan. O'shaning taxmini futbol sharhlab yurganlarga qaraganda aniqroq chiqqanda. Ko'p o'ylaydi. Ataq o'zi bilmaydilar. Misol Xorvatiyanimi yoki esimda yo'q, misol Turkiyani deylik. Turkiyani polfinalga chop chiqqanda hech kim Turkiyani polfinalga chiqadi deb o'ylamagan paytlarda yarim final chiqqanda Turkiya 2002-da. Shu Hasan Shash, Xoqon Shukurlar paytida. Brazil Ronaldo sochini nomlab qo'ydi. Ronaldo bor-ku? Da. O'sha mashhur voqealar bilan eslatyapmanda endi futbol. Ne, bilmadi to'g'risini aytaydi. Yo'q, Hasan choch derdi-da biz yoshida. Hasan choch derdi. Shu futbolchi boyiga hozir qumor aytganingiz bitta voqeani esladim. Shuni o'ylamanglar. Da, конечно. Bittasi ertasi kuni to'y etib beryapti-da. U biling dedi, ertasi kuni to'yimda dedi, qo'limda 5000 dollar pulim bor deyapti-da. Shuna kirdimda hozir yo'q qolib ko'paytirib olaman dedim. Tushmayman, yo'q deydi. Ertasi kuni to'yim deyapti-da. Ki qanaqa o'tsam zo'rg'a yana o'tga kirib qarz ani 5000 bergan odam ham bilmayapti, shuni men shuna qilib tashlaganman, короче deb juda разрушительный anaqa bo'lgan. Eng qizig'i
tabiatı da to'xtamaydi da. To'yi o'tkazib oladi. Bitta bolali bo'lgandan keyin yana bir o'ynab ko'ray dedi. Da. Bunga oson qilib qo'yishdi-da. Men rus blogerlarini ham ko'ryapman. Yaqinda ana Tonali degan futbolchi, Italiyaning 3-4 ta futbolchisi o'ziga o'zi tikkanlik haqida ana informatsiya chiqib ketdi, tutildi. 9 oyga diskvalifikatsiya bo'lishdi ular. Tergov bilan hamkorlikda ishlagani uchun sal yengillatib berishdi, bir-biridan ancha gapirdi. 4 ta 5 ta futbolchi kirdi xullas. Shuni bitta Nikita Kovalchuk degan Kartavi Nik degan bola bor, juda mashhur. Shuni sahifasini ataylab ko'raman, u har doim qaysidir betni reklama qiladi-da. U bir bola oladi. Nimadir kim olmandi? Chunki juda adekvat bo'ladi, baribir o'zini ham tanqid qiladi. Juda boshqacharoq boradi. Da. So'kiproq gapiradi-yu, lekin ko'proq nimaydi qabul qila oladi atrofdan kelib. Uni o'zini hamkorlari shu aniqa betchilar. U gapirib turibdi, sekin-sekin gap olib keldi-da, shular o'ynashda boshlagan. Endi tanqid ham qilib qo'yish kerak-ku. Tanqid qana qilyapti? Men sizlarga aytardim deydi, buni me'yorini o'rganadigan psixologga boringlar va to'xtatadigan unaqa yo'qligini bilib turibdi-da o'zi. Men shu joyda baribir dedim, o'zing hamkoringa torting, eta olmaydi u. Ular bilan kelishib qo'y bo'ldi. Shunda, o'sha qatnoq bo'ldi. U har doim masalan tarbiyaviy narsalarda to'g'ri gaplarni gapirganda men hayron bo'lganman. Odam anaqa bo'lishi kerak, insoniyat o'sha Rossiya bilan Ukraina boshlanib ketgan paytda ham 10 minut chiqib turib, men bolalarimga nima deyman deganda. Rossiyalik o'z bola. Mani paytimda bo'ldi. Men shu davrlarni ko'rdim dedi. Nima qilish bilmayapman o'zimni deyapti. Bechara hech kim aytolmayotgan paytda gapirib tashladi dedi. Haqiqatan yaxshi bu tomonlari, o'lchovlari. Nu anu ne tomon dedi. Yegan og'iz yalar dedi o'zi. Shuna qolib ketdi. U uni u bilan gaplasha olmadi. Qanaq qilib qila olmaydi odam. Yosh bola. Meni yosh meni komandamda dot o'z trener bola. Meni komandamda bitta bola shunaqa o'ynar ekan. Shunaqa tikibdi boshlaqdi. Oxir onasiga telefon qildim deydi. Onasi bizga kerak emas bu bola deb aytdi deydi. Kerak emas degandan keyin bu qanaqa ona, qanaqa ota deb turib ota-onasini tanqid qilyapti-da. Endi men aytaman, shu narsa yo'q bo'lsa, shu narsa to'xtab tursa, shu narsa siqib turilsa, bu aniq falokatligi aniq bo'lib turgan narsada qaytanga to'xtab turgan ma'qulku. Hamma narsani to'xtab turishga qarshi emasman men. Lekin ayni shu narsa odam bilmagan holda kirib ketishi mumkin. Yoki men qo'yib yuborgan taqdirda ham bu haqda juda katta ma'ruzalar qilib institutlarda tahsillar chiqib qo'lni qo'ydirib qilish kerak-da. Chunki bu yerda bitta o'zi emas-da, bu yerda juda katta aniqa qarz bo'lib ketadi narigilardan keyin ota-onasi turadi, bolalari turadi. Bu hazil emas-da, masalan bir ichadigan odam bitta oilaga ichkilik beradigan zarar beradi, bersa. Shunaqa. Bu beradigan zarari, bitta deb beradigan zarari umrbod bermasligi mumkin-da. Shu darajada abyomi katta narsa. Hozir afsuski men avjiga chiqib ketdi. Bitta rayondagi statistikani aytaman-ku. Juda ham bu anu nima deydi? Reklama qiladiganlar, u akani ham nima qiyin bo'lgan. Misol uchun bizda mana qanaqadir reklamalar prezidentda narsa bormi? Biz prezidentda summa olamiz. Ularniki bir 10x-da. Qumorvoz o'sha reklama juda katta pul beradi-da. Yo'q, kerak emas desa ham, xo'p, necha bo'ldi deydi. Mana shuncha beraman deydi. Yo'q desa ham, mana shuncha beraman deydi. Anu oxirgi ko'ziga hech narsa ko'rinmay qoladi. To'xta deydi, hozir mana shuni o'zim. Boshqa narsa reklama ham bo'lmay qoldi-da. Chunki futbolning sferi, futbol kiradiganlar o'shanga kiradi-da. Bog'liq, juda ham bog'liqligi uchun ular tabiiy chiqadi. Hozir bizda mana muhitimiz, keyin dunyo qarashimiz boshqa bo'lganligi uchun O'zbekiston yurish qilib borish olmayapti. Telegram kanallarda aylanyapti baribir. Masalan, bitta reklama bilan farqi 3 barobar, 4 barobar ko'proq to'lashadi hali ham. Shunaqa. Lekin bitta ikkitalarga chiqibdi deb eshitdim. Chiqqanda ular ham bari jamiyatga teskari yurib olmaydi-yu. Men ichida pul yoqib turgan bo'lsa ham urushib tashlaydi hamma. Atrof urushib tashlaydi, nima qolsan deyishi mumkin. Gap bu yerda aytaman, qaytarib diniyligida emas. Bu haqiqatan ham o'sha davlat bekorga buni qattiq pozitsiyada emasdi. To'g'ri. O'z bizda mumkin emas-a, adashmasam. Ammo o'zi mumkin edi, keyin yana mumkin emas bo'ldimi? Shunaqa bo'ldimi? Keyingi yil ko'rib chiqamiz deyishdi. Keyin o'zi kommentlardan ham boshqalardan ham bilsa bo'ladi. Gap bu yerda kommentda emas. Mana bu statistikani, imom aytayotgan statistikani hamma biladi-yu, demak, o'sha chiqqan statistika haqida. Buni ko'rib turib qanaqa qilib ruxsat berish olmaydi hozir. Ну да, просто ё
o'ynasam osonmas. Qiyin emas-da? Qiyin emas, yomon. Men bir marta sketchat qilib ko'rdim. Okay, men vashiy azartni bo'lamasman. Umuman men tushunmayman bu narsani. Lekin 10 million qarz olib ketdim degan oxirida? Yo'q, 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 unda qarz bo'lmadim. Prosto ochiqchi, nimaga bu odamlar bunga Instagram'da ham, TikTok'da ham unchalik o'tirmaydi? Ko'rsa azart bo'lmagan odamlar ham dars kirib ketyapti. Qani ko'ringchi dedim. Yaxshi ham rasa yutqizdim. Voy. Bo'lmabdi. Men alamim chiqib ketadi. Nimadandir yutmasam, bir ko'proq yutqizib qo'ysam bo'ldi, men bu ishni qilmayman-da. Kerak emas. Yaxshi ham yutqizdimman, Xudoga shukr. Hatto yuturganimda belki hozir ham o'tirarmidim, unga gaplashib bir nimadirlar qildi. I registratsiya qilib, bosh qilib bemalol anu tipo pul o'tkazib. Ular kartasiga o'tkazib olsa bo'ladi. Da, i yechib olmayman-da. Tushunmayapman, bu kontroldanmi yo'q, nima bo'lyapti? Ну жалко, men o'zim ham protivman bunaqa narsalarda. Misol atrofimdagi odamlarni ko'rsam, конечно, gapiraman, to'g'ri emas deyman. Oson pul bo'lmaydi-yu, mana bunaqa o'tirganing bilan pul ishlamaysan-ku, deyman, bir xilib olsa o'tiraveradi. Shu bilan qanaqa pul ishlaysan deyman. Keyin o'zi yutayotgan yutsachi dedim. Bir kun YouTube'da shu gapni gapirdim, tegida o'ynaydigan bola ekan. Yutsa nima deysiz dedi, tegiga yozdim. Kommentariyada yozsa bo'ladi. Yutsa baribir narigi tomonda kimdir shunaqa bo'yapti, shuni o'ylasin dedim. Ya'ni kimdir qaqshatishi yozgan. O'rtada pulu bu. Da, конечно. Da. Bu hech kim tashqaridan. Da, o'zidan o'zida yo'q. Unikini bunga olib beryapti hozir. Masalan, uchalamiz tashayapmiz o'rtada bitta odam yutyapti. Ikkita odam bari tuzotdan. Bugun uyda aniq qozon qaynamaydi. To'chdan agar xonavayron bo'lib ketmasa. Libo bor bo'zini osgan kimdir ham. Yili shunaqa. Shunaqa vaziyat bo'ldi. Voy. Da, bu bu sheriyatdan o'tdi, aytdi sheriyatdan degan. Men qo'ying, bu og'ir tema, ana qimor o'ynamanglar. Da, plus. Aytdi buni. Sheriyat bundan og'ir tema deb bo'lsa-sa. Ну, хотя бы bir fatalni sodlaga olib kelmayapti-ku, hech kim sheriyat, to'g'rimi? Vroje. Vroje bu. Sheriyat nimasi? Siz o'zingiz sher yozasiz. Sher yozib turardim. Akanu anaqada men bu ashula ham bor-ku. Ko'rgim kelayotirsiz, nima uchun? Uni boshidagi she'rni siz aytgansiz, to'g'rimi? O'z men she'rim u. Boshdan oxirgacha. Ha, men she'rim u. Radioda ham ketgan oldin. Shuni biroz qo'shiq qilgan, keyin Yusuf Xon Nurmatov. Shunaqa. O'qib bering dedi. iPhone'da o'qib berdim, yaxshi chiqqan ekan. Ho'p. She'rim. O'sha boshda ikkita kuplet, o'rtada ikkita kupletmi, shunaqa o'qilgan. O juda qanaqa bo'lib ketdi. Rifmavat qilish yoqadimi? Yoki hozir qo'pol etdim ozgina. O'sha qofiyaga tushirish yoqadimi yoki qanaqadir fikrlaringiz? Sizni shoir desek bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri ma'noda. Yo, shoir emasman menimcha. Sababi yaqinda yozuvchilar uyushmasiga ham a'zo bo'lish haqida gap ketuvdi. Bitta o'rta miyona yozadi. Menga qaraganda ancha yomonroq yozadigan bir yigit edi-da, shunga a'zo bo'lmaysizmi dedi. Men unga aytdim, arzimayman. Men unaqa ko'rmayman, sal falon yuritib, piston yuritib. Men ular bilan o'lchamayman. Lekin men o'zi bilaman dedim. She'r nima, shoir nima? Har holda o'zim unaqa yozmasam ham kimlar qanaqa yozishini bilaman dedim. Balini bilaman dedim. O'zimnikini ham bilaman, ko'pincha kamtarlik deb o'ylashadi. Aslida to'g'ri bu hol dedim. Menda she'r boshqa narsa. She'r o'sha diniy she'rlar olisi sarda chiqishi boshlaganda bu o'sha payt uchun yangi nafaqat yo'l bo'lgan, janr bo'lgan hamda. Chunki haligi to'g'ridan to'g'ri diniy she'rlar deyarli yo'q. Deyarli yo'q, ha. Majozda bor. O'zi she'r to'g'ridan to'g'ri bo'lmasligi kerak. She'r saviyasi ham, she'riyat ham shunaqaki, unda majoz kuchli bo'lsa, qanchalik o'xshatish kuchli bo'lsa, odam o'ylatsa, u she'r bo'ladi, o'zim o'ylab qarasam. Agar u to'g'ridan to'g'ri hozirgi ashulaga o'xshab turib, men bir xillar eshitib qolaman. Jahlimdan tushib ketib qoladi. Bu gapirganingdek gap-ku deyman. Da, da, da. Onamni sog'inaman deb 4-chi qatorni topadi, 3-ta qator shunga qofiya ayanch deydi. O'sha 4-chi qator shunaqa topishing kerak ediki, o'sha joyi o'zi alohida etilsa ham, alohida yulib olinsa ham, u senga yangilik bo'lish kerak edi. Bu как перенос anusdan o'zbekchasi qanaqa bilmayman. Majoz deb aytadilar-ku. Yo'q, majoz deydi. Majoz, majoz o'xshatish. To есть bu to'g'risida aytilyapti, lekin buni nomi bilamiz, boshqa narsa nomi bilan, ya'ni boshqa bir holat bilan. O'sha o'xshatish qanchalik kuchli bo'lsa va sizni qoyil qoldirsa, joyiga tushsa, bu she'riyatdi. Shun g'azal shunaqa bo'lgan. Qadimda g'azalda misol uchun ko'zi yoshdi ularin holini ne bilsin mardumi g'ofil Fuzuliyda bor. Kavokib sayrini eshab to sahar bedor ulandin so'r degan she'ri bor. Bunda nima deydi?
ko'zi yoshdiklarni holini, ya'ni xudo uchun yig'laydiganlarni holini na bilsin mardumiy g'ofil. Mardum g'ofil, oddiy odam qattan bilsin. Qattan bilsin deydi. Endi keyingi qatorida, keyingi satrida shu narsani go'zal tushuntirish bu g'azalni. Keyingi qatorida Fuzuli aytadiki, kavokib sayrini, kavokib yulduzlar degani. Sayrini, yulduzlar sayrini shabto shomdan to sahar bedor olandan so'r. Shomdan to sahargacha bedor o'tiradiganlardan so'ra yulduzlarni sayrini deydi. Endi shuni qo'shasiz bir-biriga. Demak, ko'zi yoshdiklar o'shalar. Da. Keyin haqiqatan ham mardum g'ofil tunda uxlaydigan odam yulduzlarni qattamasin. Mana shu go'zallik. Mana shu shariat bo'ladi. Endi u shariatni aniq bilasiz-ku, bilganingizdan keyin to'g'ri baho berish kerak edi odam o'ziga ham boshqaga. Shu tomondan nima gapirotdi ko'zi? Yo'q, mana shu she'rlar she'rligi qiziqchisiz. Menda boshqa o'sha diniy juda labavoy deydi ruscha. Labavoy bo'lgan o'shanda esimda chiqarib yurgan paytlarim saviyali odamlar yuqori qatlab she'r qadriga yetgan odamlar qoyil deyishardi. Qattiqroq yozyapsan boshqa boshqa-yu, lekin she'r qilib yozsang yaxshi bo'lardi deyishardi. O'zim ham bilardim. Lekin kuchim yetmasdi. Chunki lekin odam yozursa, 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 yozursa baribir balog'at oshadi, saviya oshadi, o'qiydi, yillar davomida bo'ladi. Va men u yoqqa ketganimda men o'sha 2 marta men hayotimda she'r hali bosh rolga chiqqandi. O'sha dastur tayyorlayotgan paytim baribir she'r bilan tugardi. Men gollar o'nligini tayyorlab yurganligim uchun oxirida eng chiroyli gol ketadi birinchi o'rin. Xolislarda ham oxirida she'r ketardi. She'r bilan tugasa bor ehtiros, ilhom, hissiyot boshqacharoq ta'sir qiladi va o'sha bilan tugaydi-da. Sizda oxirgisi esda qoladi, Masharipov udar bo'ladi-da. Siz joyida ham to'qimaganmisiz? Qaysidir sharhingizda adashmasam she'r o'qigansiz. Yo'q, she'r o'qib turaman. Yo'q, joyida to'qimayman, yozganman. Joyida to'qib, chunki o'rtacha chiqib qoladi. Kimlandir ko'rsatyapti, ularga qarab qinadir tez yozib o'qib yorgan paytlarim ham bo'lgan. She'r yozish bilaman, ku texnikasini bilganim uchun uncha qiyin emas. Endi ba'zi ham kerak, boshqa ham kerak. O'sha payti menga juda asqotgan, shu xolisi chiqarayotgan paytim. Keyin komandirovkaga borgan paytim. Unda haqiqatan ham u keyinchalik chiqadimi, chiqmaydimi, odamlar o'qiydimi, o'qimaydimi muhim emas. O'sha paytda dardlarni to'kib olish uchun eng yaxshi vosita bo'lib qolgan. Men she'rim ham bor edi. Yozganman. She'riyat endi hozir aytib qo'ydim-ku. Oxiri oxirini yashirib turganman-da, tepadan kelganman. Masalan, issiq kunlarimda men uchun anaqa bo'lding, bir shamol bo'lding, shabada bo'lding deb birinchi kuplet tugagan. Uni o'xshatib kelganman. Ikkinchi kupletda izg'irin paytlarda, sovuq paytlarda sen menga anaqa bo'lding, quyosh bo'lding, issiqding, boshqa qilding deb turib, 3-chi kupletda bilmay kelasiz-da, baxtimga bor bo'lgan doim she'riyatni tugatganman misol. Ya'ni she'r haqidagiligi oxirida keladi. She'r o'sha og'ir paytda, qiyin paytda ko'proq haqiqiy do'st sen bilan qiyin paytda bo'ladi deydi-yu. Men she'riyatni shunaqa tushunaman. Hamma o'zining darajasidagi she'riyati bo'lsa, ya. U faqat qiyin paytda birga bo'ladi. Yaxshi paytlar bo'lib ketsa, omon-omon paytlar bo'lib ketsa she'r tug'ilmaydi. Bizda men o'zimdan misol uchun hozir ba'zan buyurtma bo'ladi, nimagadir yozib bering deydi, juda qiynalib ketaman yozishga. Lekin o'sha paytlarda bir kunda 10 talab, 15 talab ham yozurardim. Men yaxshi bo'ldi. Ha, u boshqa holat edi. Ya'ni she'r oldizda bo'lardi. Ilhom bor narsa-da, bar odamni ilhomlantiradigan birdan sabab. Ha, e'tiboringiz bitta narsaga qaratiladi. Hamma joydan chalg'atilmaydi, iPhone yo'q, boshqa yo'q. Shuning uchun hozir she'r yo'q. Xuddi shunaqa bizda направление bor, freestyle deymiz-da. Nima gapda? O'tda просто минус qo'yiladi, ashurlar rep ashurladi i o'tirgan odam o'sha qofiyaga tushirib fikrlarini aytaveradi. То есть endi bu siz yaxshi ham bilmayman deb aytaveradi. Yo'q, aka u boy aytdingiz-ku, ashularning yomoni bor, yaxshisi bor, yo'q, yomoni bor. Eng yomonidan ham pastroq saviya bo'ladi-ku. O'sha tadimi, voy, orasida nechta qancha yaxshi fikrlar chiqadi. Unga baribir moslashib olib, bir ikki yil tayyorgarlik ko'rib, buni ichida yurib qilish kerak edi. Birdan tushib qo'yanda sharmanda bo'ladi odam. Yo'q, bu yerda ashula emas, hattoki she'rni ham shunaqa joyida to'qib aytiladigan bo'lsa ham, anaqaga
yutqizib qo'yasiz de baxshiligi. Baxshilik. Ha, nu da, baxshilik. Tez ketadi ular. Oldingi baxshilik to'qigan o'zi. Joyi masalan, askiya janri bor. Askiya ham joyida keladi o'shalar, lekin umumiy anaqalari bor ularning ham. Nimadan keyin nima kelish, taxminiy 5-6 xodlar formulasi deydi. Bunaga xodichki. Yo, men buni nima demoqchi edim, hozirgi aytgan gapingizga sher deyapsiz-ku. Bir yaqinda endi biz ko'p freestyle qo'rganligimiz uchun bu yerda bundan syomkalardan tashqari o'zimizni uyda o'tirsak, bolalar bilan любой joyda davay freestyle qo'rardik. Bir juda tushkunlikka tushib qolsam, tushundimki, mashinaga o'tiraman, prosta nu manzil yo'q, qayerga borishim, prosta ketaman deb ashularni qo'yib hiç yog'ilmagan rifmalar, o'sha yog'ilmagan gaplar bir o'sha yerda chiqib yuboratdi. Yo, o'sha nastroyda bir g'alati tushkunlikka tushib qolganda, siz aytgandek, kak sher yordam beradi. Endi bizniki yaqin demayman-ku, nu o'xshashroq. Endi qara, endi dunyoga keladigan bola bor-a? Qancha azob bilan keladi? Onasiga qancha azob bilan keladi 9 oy. Bola bu hayotda endi. Bola misolchan xuddi ana olamda ham rassomni oladi. Menimcha hayotni boshlanishi deb ifoda qilinadi. O'qishadi-yu ular rasmlarni. Misol uchun Nuh kemasi onani qorni deb tushuniladimi? Shunaqa men bir joyda o'qiganman. Qarab turishardi, hech tushunmasdim men. Shu narsa u rasmlardan o'qir ekanda o'zi ularni anaqasi bor ekan, tili bor ekan. Bola hayot bo'lgan bola, kelajak bo'lgan bola juda katta azoblar bilan tug'ilgandan keyin she'r ham, o'sha aytayotgan freestyle ham, nima bo'lsa ham, ijodiy narsa qiyinchilik bilangina tug'ilish kerak-da. Qiyinchilik bilan bo'lmasa, u kesirib bo'ladi. Unda ham keyin qiynaladi. Da, juda bir tekst va nuqtasiga urildi o'zi ham. Na. Вообще, блин, hayrli, вообще soat biz 1.5 soat gaplashib qo'yibmiz, men shoirlar mahkamasi deysiz-ku, u mahkamasi emas. Ha, yozuvchilar. Yozuvchilar uyushmasi. U anatta adiblar uyimi bo'lgani, xiyobonimi? Aka, men bilmayman. Qibrayda anaqa yo'q. Oliy masjid oldi. Ha. O'zi mahalla oldi deb. Ha, yo'q. Qibrayda mashinalar to'xtaydigan joy bor-ku ana. Da. Metro sal teparoq. Da. O'pishib turadigan joy. Ha, oldin starinniy bitta zdaniya bor. O'sha haykallar bor, ichkariga kirib ketsangiz, adiblarning haykallarini qo'yib chiqqan Navoiygacha boradi. O'dan Durushbek ketadigan Navoiygacha. O. Manmeydir, chunki Abdulloripov anaqasi dachasi Qibrayda bo'lardi-ku, o'sha ham Dormonda. Da, Dormonda. Hammasiniki Dormonda. O'sha yozuvchilar uyushmasimi deb aytilardi-ku. Yo, yozuvchi yashaydigan joy o'sha Dormondan berilgan. Ijod qilish uchun. Endi biz quda taraf shunga aytib qo'yadi otdim. Prosta aytib qo'ylar ekan. Prosta aytib qarindoshni aytib qo'ymoqchi bo'ldim. Bu yerda boshqa fakt yo'q. Endi bo'lganlar, rahmatli bo'lib ketdi joylar jannat bo'lsin. Uni tanqid qilmadimmi? Yo'q, normal. E'tibor ham bermadi, yaxshi bo'ldi shu. E'tibor berganingizda yana keyin safarlar yetaverardi. Da, ne, na samom dele вообще siz bilan o'zi bludim filosofskiy ozgina gaplashamiz deb ko'p filosofskiy gaplar gapirdik, bosh qildik, bu dahshat bo'ldi. Nu vaqtimiz ozgina kelyapti, shunga blitz savollarimiz bor. Tushunaman. Ma'nosi yo'q savollar kelyapti unaqa. Kim biladi? Unaqa bir qattan bilasan balki. Smislovi nagruzka yo'q u yerda. Mayli, ma'noli javob berishga harakat qilaman. Okay, reelslarga chiqib anu million uradigan javoblar bo'lsa bu. Блицда. Азалашам. Так. Чай чоди. Оғрим дима. Я латинчада ёзилган. Латинчада ёзилган, просто бу саволни ўқир уже телефон шарт эмас, просто рекламада курс қўйиш. Уже эсимда бу саволлар деган. Саволлар ҳаммаси ётлаб қўйганман ака. Так, биринчи савол. Tanlash imkoniyati bo'lganda 40 yil boy bo'lib yashash tanlamingiz yoki 100 yil kambag'al? 100 yil kambag'al. Chunki 100 yil yashaydi-da. Na. O'zi aka boy odammisiz? Endi boylikni qanaqa tushunishda-da? Materialni boyligingiz ko'pmi? Juda emas, o'rtacha. Yandiksa keldim-da, oldinglar. Boy ekansiz dedi nashta. Avtobusdagi. Mashinada kelmadim demoqchiman. Har safar mana shu savol, mana shu savollar bersang, men tushunmayman. Kichim uda aytasiz. Ne, prosta. Men o'zim ozgina materialniroq odamman, aka. To'g'ri, o'shaning uchun qiziqaman. Men materialniroq odamman, ancha. Prosta qiziqayotganlarga men javob bergim kelmaydi, deyaptilar-da. Hozir javob berib qo'ysam, yana savollar ko'payadi.
keyingi savolingiz. Yo'q, men hammasini to'g'ri tushuntirib berdilar-ku, men hamma yetarlicha javob berdilar. Так, siz Yandex'da reklama pulini olish kerak. Shunaqa bo'lmaydi. Так, siz har kuni qiladigan, qayta-qayta qiladigan, qiyaningizni afsus qiladigan ishingiz bormi? Yo'q, har kuni afsus. Yo'q, qayta-qayta qiladigan, tipo, qiyaningizni afsus qiladigan, bitta ish qilasiz, qilmayman deb afsus qilasiz-da, yana qiladigan. Yo'q, ana qishim yo'q ekan. Men choto, men bor deb aytasiz deb o'yladim, bor-ku. Bitta intervyuni ko'rganman-da, ko'p uxlash deganiz. Har ko'p uxlab qolam. Hamma savolli ko'p uxlash bo'lib ketgan o'sha. Endi o'tta shunaqa yo'l bo'lib ketib qolgan, lekin ko'p uxlashdan men afsuslanaman demayman-da, chunki yaxshi ko'rib uxlayman-da. Har o'sha vaqtdan to'ldirish kerak-ku, 8-9 soat uxlamasa, hamma har xil-ku, energiya boshqa. Men o'zimda endi aniq yasamay 4-5 soat 4-5 soat uxlayman ko'pincha. Lekin qattadir bari to'g'irlab qo'yaman. Normes 8-9 soat. Topadanda vaqt qatta bo'lsa ham. Yo'q, bizda menda ham norma 8 soat. 5 soat, 6 soat kam, 7 soat ham kam. 8 prem maromi. Agar 9-10 bo'lib ketsa, bosh og'rib qolar turganingdan. Yo'q, ularni ham ketaveradi-da o'zi. Da, faqat oxir 1 soat sharqdan keyin ertasiga 12-larda ham telefon qilishmaydi. Foydasi yo'ligini bilishadi. Ha. Yo'q, ketdim. Namoz vaqti bo'lmasa bilmadim. To'xtab ham bo'lmasdi odam. Ish lekin o'zi shuni taqozo ham qilib qo'yibdi-da, rejimmi anaqasi. Kech uxlaysizmi, to'g'rimi? Kech uxlayman ko'p. Chunki futbolda ko'p bo'ladi. Futbolda hammasi kech. Shunaqa mintaqada tug'ilib qo'yamiz, 5 soat, 4 soat farq qiladi. Yevropada futbol bo'ladigan joyda 12, 1 da bo'ladi. Da. Okay. Tak, tak, tak. Keyingi savol. Eng katta qo'rquvingiz nima? Eng katta qo'rquv barin o'limda. Ya'ni biladi odam o'lishini. Faqat menimcha hamma shuni o'ylasa kerak. Umrining oxirigacha eng ko'p o'ylaydigan narsa shu bo'ladi. U kim bo'lishdan qat'iy nazar. Qanaqa yo'lda bo'lishdan. Chunki bilmaydigan eng asosiy narsasida va menimcha ko'pchilikni ayniqsa, masalan, Xudoga ishonmaydigan odamlarga qiyinroq deb o'ylayman shu masalada. Chunki mavhumlikda mavhumlik ancha qiynab tashlaydi va mavhumlikka ishonmayotganini ham o'zi biladi. Shunaqa deb bilaman. Ishonsa sal yengilroq bo'ladi. Uni ishongan odam u yoqda javob qo'yadi ko'proq, lekin baribir o'sha qanaqasi bo'lsa ham menimcha jon chiqardi odam bir xil darajada qiynalsa kerak deyman. Akulayib qo'ysa ham, olovda yonib ketsa ham. Bilmadim endi buni o'ylasam, masalan, qo'rqinchli-ku. Lekin ko'p o'ylayman haqiqatan. Ko'p o'ylab, masalan, shunga amal qilib, yaxshi odam bo'lib yuraman demoqchimasmi? Kelib qolganda haqiqatan qo'rqaman. Qo'rqdim. Yo'q, bu yaxshi odamlar ko'p o'ylaydi deb eshitganman. Okay, biz agar gapingiz gap bo'lib qo'ydim, agar bir ikkita vipuslarimizni ko'rgan bo'lsangiz, biz ja gaplashamiz ani mehmon bilan-da. Bu yerda jim, akkuratni gaplashamiz. Okay, dafkani siz boshidan sezilgan qalagancha. Ya, erkin gaplashinglar deb turib, o'z boshida kirish ham qildim-ku. Men bilmayman, romka uchib oldim, men harakat qilmayman, chunki buning poddeshka yo'q, men romkada. Freestyle qilish kerak. Qilasan, qilasan. Так, keyingi savol. Давай. Agar insoniyatga bitta foydali maslahat bera olganingizda nima degan bo'lardingiz? Insoniyatga bitta sal originalroq gapiradigan bo'lsa, hamma narsaga nisbatan o'zini aldamasdan samimiy bo'lishini xohlardim. Bu savol qarshisiga kelganda samimiy bo'lsa, o'zi ko'p yechimli bo'ladi. Bizda o'sha samimiylik yo'qligi uchun odamlar qiynaladi. Javob topishga, o'zini qarashlarini o'zgartirishga, boshqa narsa. Samimiy bo'lsa juda ko'p narsa yengil hal bo'ladi deb o'ylayman. Как минимум o'zini oldidan beradi. Yo, u tomon odamiga ham, bu tomon odamiga ham samimiyat qutqarib qoladi deb o'ylayman inson. Buni men unaqa deyapman. Men bir duo o'qigandim, qoyil qolgandim o'zi. Biz sal adabiyotchiroq bo'lganligimiz uchun uni ham originalroqni ko'ramiz u. Duoda bir sufi odam yozgan endi. Misol Odam alayhissalomni
tavbasini misol uchun hamma payg'ambarlarni anaqasi ketganda o'tdi ключевой nuqtasi bor-ku onam alayhissalomni tavbasini so'rayman misol uchun yusuf alayhissalomni go'zalligini so'rayman yoki davud alayhissalom ovozini so'rayman hamma payg'ambarlar o'zi asosiy nuqtasi asosiy jihati kelganda orada iymon ham ketyapti ibrohim alayhissalom iymoni kimnidir aqli farosati boshqa endi payg'ambarimizga kelguncha qolmadi hamma narsa yetib bo'ldi o'qib kelayotganda gollivudda haqiqatdan o'qib kelayotganda nima qoldi deb javobmanda lekin ich-ichimdan bilyapmanki hozir payg'ambar alayhissalom kelib turib eng zo'r yangilik deb baribir gap shundada shuni payg'ambarimiz kelganda muhammad alayhissalomni samimiyatini degan qo'lim ko'targanman o'sha chunki bu narsa butunlay boshqa ne'matda boshqa tushuncha samimiyat odamni har qanaqa davrada ham narigi tomonni ham tushunib o'tirishga yordam beradida birovni tushunishga ko'proq yordam beradi samimiyat shunda manimcha o'zi hamma bir birini tushunish boshlandi qo'pol qilib aytganda obrazdan chiqib yurmalar obrazda debdi yo'q yo'q endi juda qo'pol hozir aytganimda bu juda обширный yo'q samimiyat kimdadir sho'x bo'lishi mumkin kimdadir tabiiy bo'lishi mumkin bu bir forma bilan izohlanmaydi manimcha o'zi ichidan odamni adekvat просто yaqinroq bu gapni men aytyapman bizda ko'pchilik mundoq bo'ladiku o'zi jiddiy bola emas o'zi jiddiylik unga emas ну shunaqa bo'lishi kerakda bu sal chetroq birga bir qolganda kulib samimiy bo'lib o'tirsa umuman boshqa odamda ko'chada obrazga kirib shunga серьезныйlik jiddiylik deyotdim а так siz aytgandek juda har xil nuqtasi направленияда так так oxirgi savol aka bugun nimadan juda xursand bo'ldingiz ko'p narsadan xursand bo'ldim endi bu paxta qo'yish emas man sizlar dasturingizga chaqirganimdan xursand bo'ldim biz kelganimizdan xursand bo'ldim chunki o'sha boya samimiyat haqida gapirdiku o'sha o'rtog'imizdan boya so'ragan qanaqa tushasiz boshqa qilasiz deganda yo'q har xil bo'lishi kerak hamma narsa hamma bir biri bilan haligi adaptatsiya bo'lishi kerak dunyoda bir biridan qo'rqib yurmaslik kerakarsa emas endi shuning uchun man boshida bu yoqqa telefon qildim nechidaydi dedim boshqa dedim uxlab oldim ham hatto chunki sharhim ham bor edi sharhimni ham hisobini oldim va kechki uchgacha qolib ketaman deb lekin ruhan tayyorlanish bo'ladi misol uchun uncha muncha ko'p intervyu bittasi aytuvdi menga hozir intervyu oluvchi degan soha paydo bo'lgan juda ko'pchiligimda ishlayapti degan lekin intervyu beruvchi degan soha ham paydo bo'ldi bu hamidov to'dida boshida juda ko'p intervyu berib yubordimda kimcha man yo'q deya olmayman o'zi tabiatan lekin uncha muncha intervyuga borganimda unaqa tayyorlanib ham bormaganman chunki bilmaganman aniq endi boshladik aka yordam berib yuboring degan ma'noda ham bo'lganda borganman yomon chiqmagan misol uchun telba teskari savollar bo'lganda ham jahlda o'tirganda ham bir ikkitalarda berganman tabiiy qabul qilganman bittasi sal неудачный chiqqan o'ta boshidan anaqa ketganda kimligini aytishim shart emas u nimaga yoqmagan nimaga odam teskari bo'lganman unaqa odatim yo'q edi diniy gaplarni ko'p aralashtiryapti man kerak emas edi u payt o'zim unga bormadim facebookda edi ikkinchisi sitatalar keltiryapti falonchi shunaqa degan unaqa demagan aniq unaqa demaydida bugungi kunda gaplarni gapiryapti o'n asrdan oldingi odamlar uni umuman gapirish mumkin misol uchun ikki dunyo oralig'ida tush dunyosi bor shu tush dunyosida bir narsa bo'lib qolmaydi deb turib g'azzoli aytgan bo'lsa g'azzoli aytish mumkin emas qo'ying nima qilasan prямой efirda turibmiz g'alati bo'lib qolyapmiz boshidan ketib qolyapmiz oxirigacha anaqa qilolmaganman o'zim kelolmaman qanday tushaolmaa harakat qilyapman boshqa qilyapman endi bilmaman samimiyat yo'qolgandir boshqa lekin konkret sababi bo'lganda boshidan uni noto'g'ri pozitsiya tanlaganini bilyapman keyin sal o'zini tanigandigim uchun boshqacharoq tutib sal kalla qo'ygandi короче past futbolda ham kiryapti futbolda ham bilmayman misol uchun bilmayman deb turib boshlab olsalar o'shanga qarab turib gapiradi odam futbolni ham bilmayaptida noto'g'ri informatsiya tortishadi boshqa qilib uch to'rtta bo'ldida o'zi demak shunaqa ekan o'zi tabiati unaqada xohlasa xohlamasa ham odam
Ne kalan bir sizde? Benim. Hareket kıldım da abi yaşlı ya da başa kıldı. Yetuvarım ben abi, o yüzden. Ben de onda kim? Piyoda Nadiyes nereyiz sen o? Nereyiz oynama dedip hareket. Ümit kılamı. Ben kemen bu kaldı böyle mi? Bak nereyiz, posiz prosto bize hani üçlerimi yıkır çıkma son vazlarız da olmalı. Evet, üçte kırış mümkün. Hazır kere bağırıp okulayıp tıdır yapıp gitken bu çakla atken bu için. Bu manada. Okey. Bu futbol kurmaydı ya. Ya futbol ne yedim ben uzun mu? Baleşkaların boyu çağırıp batı da olacak ya. Ya katta da kimler kurmaydı mıydı? Yok, uyudu hiç kim. İlacı yok. Ukam bir kızı kadı uzun kanadır komandaları var. İto, bize de yok falan. Yani oynayla da yok okup gitken masa başlamasın. Doğru tutarsın ya mahalle. Yok mahalle prosto yaşlıydaki okup gitken flashbackle var diyor. Uşağla haleyem düşün yıkırıp çıkardım. Dügen bağırsa diyor. Haa o vaz izniyeti var takip. Bıla. Ne kadar. Ağır bile başlandı sonra o. Öpşim de hazır bize kop bana kadar. Bize zritirli sizlere rahmet sizlere rahmet. Hemen gaple şuydu. Yani koyan gaplarını bize sekiye uzunca gaplaşmak için bize. Sizlere sabır kırıydı. Yani eğer yine komentarda kez gelişlerine kalırsa da hayırlı kendim yazıyla ilk uçanda bizi koyan yaplarını yaplaşı öğrendim. Rahmet. Herkes sizge gotta rahmet. Ne yaptık? Suhbat uçuk rahmet. Sekiye biz kameralarını uçanımız. Hayır kambaga podpiske kılışı unutmayla like'la, komentarıyla, güzelşide. İyi iş durumumuz bana hayırlı kendim. Kendilerle bize iltimas kıyanımız gibi yoldum ilk kendilerle. Çünkü çakır uğruyla hale gelinler. Biz hem hareket kılalımız ne yerine. Da. İyi niyet edin. Devam edin. Karışın. Böyle. Nema gap. Yana nema gap. Nema gap. Yana nema gap. Nema gap. Nema nema gap. Nema gap. Yana nema gap. Nema gap. Nema nema gap. Nema gap. Maksat. Suhbat. Podcast. Nema gap. Maksat. Maksat. Suhbat. Podcast. Nema gap. Nema gap.